Metrik arttı. Energy Gaming arttı. Nasıl mı taş yaptı o konuyu? Siz daha neti doktaki start verildi. Bir tane kursat bölgesi şu. Benden ki boru rakan şu etti. Thank you.
Zaptekim. Abzaptekim. Sıra kameranın anı kalktı. İkinci anı korumu yaptı mı Kretu? Assalomu alaykum hammaga. Giro ligamiz Super Weekend bosqichi o'yinlari, ikkinchi Super Weekend bosqichi o'yinlari va ikkinchi kun o'yinlari start olmoqda. Birozdan keyin bizdagi erangilik kartasi o'sha boshlangani ko'rsatib o'tishadi. Rasli o'tkamiz va boshqa narsalar. Albatta, xo'p, birinchi kun Super Weekendimizning birinchi kun o'yinlari haqida ikki og'iz sizlarning ham fikrlarini bilgan bo'lardik. Albatta, o'sha chatimizda online tarzda bemalol yozib qoldirsangiz bo'ladi. Albatta biz uni o'yinlarimiz orasidagi o'sha pauzalarda 5-10 minut uzoq pauzada albatta ko'rib o'qib chiqamiz. Va birinchi Super Weekend haqida fikrlarimiz kim aynan to'g'rilarni kiritganini bir ro'y eslab olamiz. Aynan o'sha birinchi, ikkinchi kartada Everest Gaming jamoasi o'yinchilarining yaxshi o'yini va to'g'rilarini ko'rishimiz mumkin bo'ldi. 3-chi kartada Energy Gaming jamoasi Sanuk kartasida eslatib o'tamiz, to'g'rini qo'lga kiritishdi. 4-chi, 5-chi kartalarda esa o'sha XSG jamoasi a'zolari va 5-chi kartada aniq eslolmayman kim to'g'ri olganini. Miramar kartasi edi va bizaga o'yinimiz boshlangani haqida ma'lumot berib o'tishmoqda. Razlyotkamizni hozir bizga namoyish etishmoqda kartamizda. Va birinchi kartamiz uchun taxminlaringizni o'zingizlar shu albatta streamni chatida, online shu chatida yozib qoldirishingiz mumkin. Erangil kartamiz razlyotkasini qurayotgan bo'lsangizlar, centerdan bo'ladi, desa ham bo'ladi. Aynan o'sha gatka ustidan o'tadi razlyotkamiz, ya'ni boshlanadi va tugashi Lipovka Mansion tomonga qarab bo'lmoqda. Jamoalar birinketin o'z spotlariga qarab uchishmoqda. Undead Crow jamoasi o'yinchilari uchun bu ayni muddao bu razlyotka, chunki ayni spotlari ularning gatka bo'lib turadi.
Xuddi shunaqa Universe jamoasi a'zolari bemalol spotlarga yetib borishadi. Game Point jamoasiga esa mana unaqa omad kelgani yo'q. Chunki Game Point jamoasi a'zolari Sosnovkaga qarab yetib borishligi kerak. Birinchi transportlarga tushishadi va lootni amalga oshirib, keyingina harakat qilishadi. Loot emas, endi o'sha transportlarni olib harakat qilishadi. Har doimgidek xuddi shu narsa Cash Shooters Al jamoasi o'yinchilarida ular ham o'z spotlarga birinchi transportlarga tushgan holatda yetib borishligi kerak, lekin mana bu yerda birinchi zonamiz Proko'ni ko'rishimiz mumkin. Cash Shooters Al jamoasi o'yinchilari bemalol o'z transportlarini topib, albatta keyin yetib borishligi mumkin. Bu yerda bizda Hot Drop borligini ko'rmoqdamiz. Bu Venetsiyada INT va Game jamoasi a'zolari fightni boshlab yuborishgan Venetsiyada. Hozircha nok bor, nok mavjud. Game eSports jamoasi o'yinchisi Wayne nok holatiga keltirmoqda Saidni. INT jamoasi o'yinchilari ertalabdan bitta minusni qabul qilib olishdi. Maqsud, Face va Risky hozir. Endi Game eSports jamoasi o'yinchilari 4 ta o'yinchisiga qarshi harakat qilishadi. Birinchi kill point qaysidir ma'noda shu qolgan kartalarga qaraganda tezroq amalga oshirildi. Bu yerda aynan Venetsiyaning o'zida ham Game eSports jamoasi a'zolaridan 3 kishi borligini ko'rishimiz mumkin. Wayne aynan o'sha Venetsiyaning o'rtasida joylashganini ko'rmoqdamiz. Egallab turibdi aynan o'sha Babichni. Yo'q, Babich emas. Kim Pound'ni o'zini egallab turibdi. Lekin o'sha Venetsiyaning aynan o'rtasida joylashgan kimpaunni egallab turibdi. Va ko'ramiz, Risky ham nok holatida, yana Wayne tomonidan qarshi hujum yo'q. Bu yerda hozir Maqsud ham nok holatiga keldi. Bu to'liqligicha ustunlik Game eSports jamoasi a'zolaridanligini ko'rmoqdamiz. Hozir faqatgina Face oyoqda qolmoqda. U ko'ramiz Game eSports jamoasi o'yinchilariga qanday hozir qarama-qarshilik ko'rsata oladi. Lekin bizda reliefimizda Footix Family jamoasi ham ko'rinmoqda. Footix Family jamoasi a'zolari qiziq-qiziq hozir aynan bu fightga tortilib kelishdi. Wayne, nahotki informatsiyasi, ya'ni ma'lumot bormi? Wow, Suzuki biyoda AFK va katta ehtimol bilan bu kartamizni tark etdi. Holati va bo'ldi. GG. Farux hozir nok holatiga kelganini ko'rishimiz mumkin. Aynan o'sha menimcha Footix Family jamoasi a'zolarida, Footix Family jamoasi a'zolari tomonidan aytib o'tgan edi, aynan shu jamoa a'zolari tortilib kelishmoqda bu fightda. Farqni David ham qilib yubordi Stalker. Riskini ko'tara olmaydi Face, ulgurmaydi ham. Riskini hozir ko'tarish Risky bo'yatibdi. Qayerga yaxshi kelmoqda Base tomoniga. O, hozir Savage damage'ni qabul qilib qoldi. Lekin orqaroqqa qochishga ulgurdi. Hozir endi ko'ramiz, kim kimni aynan nok holatiga keltiradi. Best yoki Savage duos hozir bir-biriga qarshi hozir fightni amalga oshiradi. Malado yordam kelmoqda. Best yondi, aptechkani urishga ulgurdi. 3 o'yinchi unga qarshi Hayeshga yaxshi otildi va undan Best ajoyib tarzda qochib qola oldi. Lekin unga qarshi hozir qolgan jamoa a'zolari, Footix Family jamoa a'zolari hozir hujumdan to'xtashmayapti. Shahboz yordamga kelish kerak, lekin u yerda Face ham bor. Wayne Face'ga qarshi. Wayne eshitdi, DBS, DBSni quylamoqda shunchaki. Wayne nima qila oladi? Xavfli. Aynan bu yerda hozir aytganimda DBS, bu DBS Shahboz birinchi nokni amalga oshirdi, lekin Force bu xatoni hozir nahotki BS hozir jamoasi tobiga yana bitta kill pointni yozib qo'ydi va Footix Family jamoasi a'zolariga qarshi chiqmoqda. Yana bitta nok. Ajoyib tarzda Fortni hozir o'zi qolmoqda. Riskga orqaroqqa qochgan INT jamoasi o'yinchisi qochishga ulgurdi. O, DBS nima qila oladi? Ajoyib tarzda hozir BS clutchni amalga oshirmoqda. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. U o'z jamoadoshlarining qutqarmoqda. Adashmasam hozir 3-ga 1 clutch qilib yubordi. Footix Family jamoasi a'zolarini. Xo'p. Cash Shooters Al jamoasi a'zolarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda
Severni'de bemalol o'sha lootlarni amalga oshirishmoqda. Birinchi prog zonada bemalol o'ynashadi. XS jamoasi a'zolarini bizga bu yerda ko'rsatishmoqda. Zavodni hozir Sazan loot qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Speedy, Sazan, Seven Speedy va Tomich bo'lish kerak rosterda. To'g'ri tarkibda. Va asosan aynan bu spotni loot qiladigan jamoalarda transport bilan muammo yuzaga kelmaydi. Chunki transportlar spawni juda ham ko'p, yetarli darajada. Birozgina o'sha campoundlar bir-biridan uzoqroq joylashganini ahamiyatga olmaydigan bo'lsak, hammasi yaxshi bo'lishi kerak. Undead Crow jamoasi a'zolari o'sha default o'zlarini pozitsiyalar kubiga hozir kelishmoqda. Rezol Sharavoy tomonga. Sharavoy ahamiyat berayotgan bo'lsak, to'g'ri ahamiyat beradigan bo'lsak, bu yoqda aynan bu paytga 4-chi jamoa bo'lib qo'shilishi mumkin bo'lgan jamoa a'zolari bor. Bu yerda Bad Boy va uning jamoadoshlari hozir shu Venetsiyani chek qilishmoqda. Eslatib o'tamiz, bu jamoa a'zolari Pachinkini loot qilishadi. Va onda sonda o'sha Venetsiyani o'ziga ham tushib turishadi. Energy jamoasi a'zolarini bizga ko'rsatishmoqda. Tramplinni hozir Jonik egallab olmoqda. Tramplinni loot ham qilib oladi. Menimcha Lipovkaga tushgan. Razvodka ham o'sha Lipovkani o'ziga bo'yatuvdi. To'g'ri yaqinrog'iga. Uni hisobiga bemalol bu jamoa a'zolari o'sha Lipovkani loot qilib chiqishyapti. Roper va uning jamoadoshi hozir Mansion'da. Crazy Fox esa Prison'da. Kecha bu jamoa a'zolaridan bitta donigina top 1ni ko'rdik. Hozir aynan shu pozitsiyada Universe va T21 jamoa a'zolari bir-biriga qarshi fight qilishmoqda. Ramzes nok holatida, T21 da ikkita nok holati. Bad Boy ajoyib nokni Rusherga qarshi amalga oshirmoqda. Just hozir pozitsiyaga kirib kelmoqda. Just nima qila oladi? Butcher ko'tarishga tushib ketdi. Hayishkalar qizdirmoqda. Menimcha shu birinchi hayishkani o'zi T21 jamoa a'zolariga nuqta yasab beradi. Yo'q, damage bor, lekin ko'tarib olishga ulgurgani yo'q. Butcher bu yerda o'z sherigini birozgina qiynab ham qo'yishdi. Sheriklari jazmi qila oladi? Yo'q. Bu yerda osonlik bilan T21 jamoasi a'zolarini qaysi ma'noda o'sha bu pozitsiyani push qilishmoqchi bo'ldimi? Bunaqa nagl obrazim orqadan avvalan jamoasi a'zolari hozir pesh kun kelishyaptimi? Nima balo? Transportligi yo'qmi? Nahotki shooter juda ham uzoqda, o'z jamoadoshlaridan ko'tarib olish hozir ilojsiz ham bo'lishi mumkin. Shooter hozir o'z jamoadoshlaridan birozgina o'sha dakka eshitib olsa ham ajab emas, chunki Pachinkini qolib ketganini ko'rmoqdamiz. Aynan qaysi ma'noda o'sha uni aybi bilan hozir endi ko'tarib ola olmasligi mumkin. Bad Boyni ham debit qilib yuborishdi. Hozirgina T21 jamoasi a'zolarini yopib yuborishgan edi shu pozitsiyada Universe jamoasi a'zolari va ularni ham mana bu yoqda avvalan jamoasi a'zolari yopib yuborishdi. Hozir rotatsiyada hozir Cast Shooters va Energy jamoasi a'zolari bir-biriga to'qnash kelishligi mumkin. Yoqda Futik nok holatida va uni debit ham qilib yuborishdi. Buni ESG jamoasi a'zolari amalga oshirishdi. Fight hozir u yoqda yuzaga kelgan. A13 hozir Skipperni qayta nok o'sha nok holatiga keltirdi. Namesti ham nok holatida. Heyva va Ruzen duo qolishmoqda bu pozitsiyada. Cast Shooters al jamoasi o'yinchilari agressiv o'yin ulardan ko'rishimiz kerak endi menimcha. Push amalga oshiriladimi yoki yo'q? Ko'ramiz, kuzatamiz. Bitta o'yinchini o'sha aytib o'tganimizdek yo'qotishgan. Bu bo'lsa ham Futik. Zen hozir vaqtida qochib qola oldi. Mir nok holatiga keltirishi mumkin edi. Damage qabul qilib oldi-ku, lekin bu nok emas. Cast Shooters al jamoasi a'zolarini bilamiz. Bu jamoa umuman shoshmaydi. Bitta pozitsiyani push qilishga ham, bitta joyni egallab olishga ham o'sha aytib o'tganimizdek Energy va Cast Shooters jamoasi a'zolari, boshqa Cast Shooters jamoasi a'zolari endi fightni amalga oshirishmoqda. Bu pozitsiyada ikkita nok holati bor. Jonik va Proper nok holatida, yoda Zvezda ham nok holatiga keltirilmoqda va nihoyat Manifest qarshi hujumga o'tdi. Orqaroqdan Speedy ko'rinmayapti. Nahotki hozir bu fightga qo'shilib kelishsa XS jamoasi a'zolari yoki Crazy Fox haqida ma'lumot bor. Cast Shooters jamoasi a'zolarida ko'tarib olishdi. Proper va Manif
Proper va Jonikni ko'tarib bo'lmaydi bu vaziyatda. Crazy Fox'dan zarim yo'q. Shunchaki transportni portlatib yubormoqchi bu vaziyatda. Sazan o'sha aytganimizdek, siz jamoasi a'zolari bu 3-chi jamoa bo'lib qo'shilib kelishmoqda. Bu juda ham hozir qaltis vaziyat chunki aynan kas shooter jamoasi a'zolari shu pozitsiyada yopilib ketishligi mumkin. Tommy nokni menimcha debit yo'q. Menimcha mostdan shunda o'tib ketdi Tommy. Sazan esa qoldi zapravka taraflarda. Speedy ham qolgan, to'xtagan ko'rishimiz mumkin. Pablo'ni debit ham qilib yubormoqda va o'z hisobiga kill points sifatida yozib qo'ymoqda. XS jamoasi o'yinchilari menimcha bu fightni skip qilishdi. King me damage'ni qabul qilib oldi, transportga o'tirib qochib qola oldi. Bu yerda Zvezda va uning jamoadoshini hozir tutib olish kerak. Crazy Fox tomonidan zajima joyib knock. Va ko'ramiz aynan bu vaziyatda manifest yordam kela oladimi o'z jamoadoshiga. Transportga o'tirganini ko'rishimiz mumkin. Aynan u hozir pushni amalga oshirishi mumkin. Aynan o'sha Crazy Fox'ni cover orqali bu yerda hozir proshet qilishga harakat qilmoqda Crazy Fox. Transportda saveligini ko'rmoqdamiz. Hayesh qotildi. Hayeshga yetib bormasligi menimcha 99% aniq. Mir hozir nok holatida o'sha ESG jamoasi o'yinchilari tomonidan orqasida manifestni o'yinchi bor kas shooter jamoasi o'yinchisini holatiga keltirmoqda. Keyin mi bu yerda aylanganini ko'rishimiz mumkin. Bildi, aynan bilgan bu vaziyatda aylanishligini. Energy jamoasi a'zolari birinchi nokni amalga oshirgandan keyin hayishga qizdirilmoqda. Aggressor tomonga nima qila oladi? Wow, low HP da qolmoqda. Bu hayishga hozir hamma narsani hal qilib. Yo'q, mana aggressor hozir zonadan nok holatiga kelmoqda. Harakat qilish kerak. Yo'q, DXS jamoat o'yinchilari shunchaki qo'yib yuborishmayapti. Tommy low HP da qolmoqda. XS Tommy hozir damage'ni yaxshiginasini qabul qilib oldi Crazy Fox'dan, lekin uni endi 3ta kamida qurol bilan qurshab olishadi Crazy Fox'ni. XS jamoasi o'yinchilari King Mi hozir ko'tarib olishga harakat qilib ko'radi aggressorni, o'z jamoadoshini, lekin yetib boradimi yoki yo'q? Menimcha yo'q. Chunki dat yo'q, bu yerda to'xtab oldi Crazy Fox'ga qarshi. U menimcha nariyoda XS jamoasi o'yinchilari ham bu fightni skip qilishdi. Bu yerda Avalanche jamoasi o'yinchilari kimnidir yopib yuborishdi. Menimcha Cast Shooters Al jamoasini ham ESG jamoasi a'zolarini ham yopib yuborishgan bo'lishi mumkin. Uzatamiz. Bu yerda Zazoni qolib ketishdi Crazy Fox uning jamoa Crazy Fox unga qarshi kimmi? Bu yerda 3-chi zonamiz ketmoqda. Uni bilamiz. Medikamentlar agar bo'lmasa birozgina qiyin bo'ladi. Lekin Kintmini mana ikkita mallay aptechka uni oldida qolaversa truplar ham bor, ya'ni o'sha karobkalar bor, ularni loot qilib olsa bo'ladi. Crazy Fox zonaga harakat qilish niyatida hozir transportiga o'tirib ketmoqda. U to'xtadi, qayishga qizdirilmoqda. Mini aptechkasi borligini ko'rmoqdamiz. Kintmi tomonga zarjim amalga oshirilmoqda. Nahotki tushirib oladi hozir. Kintmi yo'q bo'ldi. Menimcha zonadan o'lib qoladi Kintmi, lekin uni ajoyib tarzda hozir Crazy Fox yopib yubormoqda. Bu fightdan CS jamoasidan ustun kelishdi Energy jamoasi a'zolari va Crazy Fox'ni baxtiga tsehim bo'ladi. CS jamoasi o'yinchilari bu pozitsiyani ancha oldin skip qilishgan edi. Avalanche jamoasi o'yinchilari ajoyib bu kartamizni davom ettirishmoqda. Game Esports jamoasi o'yinchilari ham bizni kartamizni Avalanche tomonidan tark etishdi. ESG jamoasi o'yinchilari yopilib ketishmagan ekan, ular shunchaki pozitsiyalarini o'zgartirishganini ko'rishimiz mumkin. Anti Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilari ham xuddi o'sha o'yinlarni davom ettirishmoqda. Menga birozgina o'sha pozitsiyasi agar o'zgargan bo'lsa ko'rmay qoldim. O'shaning uchun yopilib ketishgan bo'lishligi mumkin deyman. Kilopoinchik nok holatida nok holatiga kelishi mumkin to'g'rirog'i. Ruzen va uning jamoadoshi ko'ramiz. Bu vaziyatda nima qila olishadi? Yaxshi chiqdi. Ruzen otib qo'ygan qayishkasi hozir kilopunchikni nok holatiga keltirmoqda. Ko'ramiz, saygida nima qila oladi? Ikkinchi nok holati ham bor. Mana o'shaning uchun menimcha Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilari birozgina qo'rqishgan bu kempautlarni push qilishga, ya'ni o'sha ESG jamoasi o'yinchilari o'tirgan kempautlarni 3-chi nok ham mavjud. Fraggerni o'zi suvlab qolmoqda nahotki. Ajoyib devni amalga oshirishmoqda Ruzen va uning jamoadoshi, lekin ikkinchi valnasi bor bu pushni. Yo'da Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilari va nihoyat bu fightga qo'shilib kelishdi. Boya birozgina qo'rqishgan edi bu fightga qo'shilishga, ya'ni ESG jamoasi duosini push qilishga. Bu yerda Undead Crow jamoasi o'yinchilari ham aynan xuddi shu pozitsiyaga hozir
Zagisni amalga oshirishmoqda. Rizo, Dalaylama va Sharavoy hozir spotda nima qila olishadi? ESG jamoasi o'yinchilari mana nihoyat bizni top 10 da tark etishmoqda. Endi ularga qarshi Undead Crow jamoasi o'yinchilari Kasshooters'da bitta o'yinchi nok holatida Swift Rizo'ni hozir nok holatiga keltira oladimi? Yo'q, uni 13 nok holatiga keltirdi. Sharavoy endi bitta qilib yuborishdi. Swift ham nok holatida. Endi 3 kishiga qarshi qoldi bir o'zi. Asad nima qila oladi? Bu vaziyatda Rizo yaxshi hayeshga qizdirilmoqda. Samarali bo'ladi menimcha. Ha, damage bor, lekin nok holati yo'q. Ko'ramiz qo'lida deb. Oo, yaxshi. Trapartsda birinchi nok. Ko'ramiz mikrolarning barchasi ham nok holatida. Yopib yuborishi mumkin. Unqasi vektorda yo'q. Bu yerda Dalaylama o'z jamoadoshlarini qutqarmoqda. Muqarrar yopilib ketishi mumkin edi bu yerda. Ajoyib. Tag'ana ham bitta o'yinchini debit qilib yuborishdi. Undead Crow jamoasi a'zolari hozir yopilib ketishga juda ham yaqin qolishgan edi. XSG jamoasi o'yinchilarini ko'rishimiz mumkin bo'ldi. XS jamoasi o'yinchisi 7 va unga qarshi Helios yaxshi hayishki bo'ldi. Damage bor, damage qabul qilib olindi. 7 da shunchaki yarim HP'si qolmoqda. Helios yana bitta hayishki qizdirmoqda. Ko'ramiz bu qanchalik samarali bo'ladi. Transportga o'tirib qochishga harakat qilmoqda 7. Bu pozitsiyani shunchaki tark etdi. Zona ham yo'q. Bu yerda hozir ajoyib tarzda birinchidan Helios tegdi 7 ni o'ziga ham va transportni portlat to'ro balonni orqa balonni teshib qo'ydi ham. Endi 7 faqatgina shu faqatgina kuta oladi yoki bilmadim. Helios yopib yuborish kerak bo'ldi. 7 damage'ni yana qabul qilib oldi. Tushib ketsa lekin bu GG bo'ladi 7 uchun. Tushib ketadigan bo'lsa qaytib chiqish azob bo'ldi. Невозможности ham bo'ladi. Qaysidir joylarda agar chiqa olmasa, Tommy yordamga kelmoqda o'z jamoadoshiga. Mana transportni olib ketishmoqda XSG va XS jamoasi o'yinchilari. Damage bor, lekin nok zonadan. Ajoyib tarzda hozir 7 ni tushirib olishdi. Zonaga ham zonaga bo'ldi mana. Bu kill point. XS jamoasi o'yinchilari bitta o'yinchilarni yo'qotishdi. Yo'da game point jamoasi o'yinchilari egallab turgan pozitsiyani ko'rsatishdi. Ulardan teparoqda AUK, ya'ni aka uka gaming jamoasi a'zolari. Eslatib o'tamiz, top 8 o'ynalmoqda. Yaxshi, zajim amalga oshirildi. Rush tomoniga qarab transportni ruin qilishmoqda. XS tomonidan bu zajim amalga oshirildi. Speedy transportni ruin qilingan holatda hozir harakatlanishga majbur. Zonamizga kirib kelayotgan jamoalarni ko'rishingiz mumkin. XSG va XS jamoasi o'yinchilari yana bir-birlariga qarshi fightni amalga oshirishlari mumkin. Agar XSG jamoasi o'yinchilari shunchaki o'nroqqa qarashsa, aynan o'sha o'zligi turgan pozitsiyadan Everest Gaming o'sha yashashmoqda yana. Malatsi bola yashashga harakat qilishmoqda. Crazy Fox o'zi solo yashamoqda. Energy jamoasi a'zosi. Wow! Game point jamoasi o'yinchilariga yaxshigina zona o'ynadi. Yo'da aka-uka gaming jamoasi o'yinchilari yaxshi splitni ushlab turishda ahamiyatli tomoni zonaga qo'ymaslik harakatida hech kimni. Shooter ham solo qolganini ko'rishimiz mumkin. Ha, aynan o'sha pachinkada tiqilib qolib ketgan shooter hozir o'z jamoadoshlariga yordam bera olmagan shooter bitta pozitsiyada zonadan juda uzoqda qolib ketganini ko'rishimiz mumkin. Zona yitirib oladi deb o'ylaymiz. Tommy'ni nok holatiga keltiradimi? Nimaga bizga qora ekran bo'lib qoldi? Eng kerakli paytda hozir Baba nok holatiga kelmabdi-yu. Baba deyo'q. Zarbim amalga oshirildi Speedy tomonidan, lekin birozgina noaniq. Qanaqa damage ko'rganimiz yo'q. Bu yerda menimcha o'sha tekstura borligini ko'rib turibmiz. Shooter hozir transporti bor, harakatlanadi va zonaga ikkita Sonic hozir Crazy Fox va Shooter Sonic'lar harakat qilishligi kerak bo'ladi. Ko'ramiz qaysi Sonic top yaxshiroq topni egallaydi. Eslatib o'tamiz, Super Ekent bosqichi o'yinlarimizda faqatgina top 1 uchun sonun jamoamiz bor. Tommy nok holatida XSG tomonidan Sazan ham nahotki Speedy hozir solo qolmoqda. Birdaniga XSG va Game Point jamoasi o'yinchilari XS jamoasiga e'tiborlarini qaratishdi. Bu o'zi muqarrar edi, lekin menimcha Sazanni debit qilib yuborishmaydi.
Sazan o'z jamoadoshiga qarab tortilib kelmoqda. Arkside tomonga zarjim Crazy Fox tomonidan zonaga harakatlanish kerak. Bagis ruin qilinmagan. Arkside ko'rmoqda. Chiqib tushishga harakat qiladimi yoki yo'q? Uni shundoqqina oldi Davis Gaming jamoasi o'yinchisi bor zonaga. Qaysi tomondan kirgan yaxshi? Xo'p. Crazy Fox ko'ramiz nima qila oladi bu vaziyatda. Oh, speedy low HP da qolganini ko'rmoqdamiz. Yo'q, hit pointlarni to'ldirib oldi. Sazan nok holatida admin tomonidan speedy yana uni ko'tarib olish kerak. Agar nok debit holatiga keltirishmasa, Dalailama va Undead Crow jamoasi a'zolari soniyalarda bizni top 7 da tark etishdi. Matrix Sazanni debit qilib yuborishdi. U jamoasi a'zolarida 2 ta kill point mavjud. Hozir adminni check qilmoqda Crazy Fox, zonaga kirish kerak. Arkside Arkside işte Helios yok ben bu yapılıp geçiş mukarrar edi enerji cemaası azası ve top 6'da bizim tark etmekte Takashi nok halatı da Ferno tomonidan XSG cemaası oyuncuları o turtu bolup hareketleniş otu da indi 3'te bolup hareketlenişke hazırca mecbur bolup duruşta avuk cemaası oyuncular admin tomonga speedy'den yapsızlar rim low HP'de kaldırmakta adminini zona gereken hareket kılış gerek speedy kuramız lekin bu open field kaysın manada bunu da uzak rastlayanlarda yani işe XSG admin ve speedy pozitsiyalarini olib orasidagi rastlayanlarga qaraydigan bo'lsak judayam uzoq va shuning hisobiga hattoki bir xillarda senalar ham bug bo'lib ko'rinmaydi ya'ni o'sha speedy turgan pozitsiyalar bemalol open field sifatida ko'rinadi buni ko'ramiz o'tlar ko'rinmaydi bunaqa distansiyada Ricky hayesh kuchlab turibdi nihoyat anu kimdir endi push qiladigan bo'lsa aynan shu kim bounce'larni admin tomonga zarbim amalga oshirildi anonim tomonidan lekin bu samarasiz hozircha rotatsiyani amalga oshirishmoqda XSG jamoasi o'yinchilari pozitsiyani wow Ferno tomonidan ajoyib knock gapsiz bo'lishi mumkin emas speedy yo'da low HP da qolganini ko'rishimiz mumkin yashashga harakat qilmoqda hozircha hech qanaqa aktiv harakati yo'q bu jamoa asosida va XSG jamoasi o'yinchilari hozir zonaga kirib olishdi shu harakatligi bilan to'g'ri bitta o'yinchini yo'qotishdi-ku lekin zonaga kirib olishdi Everest Gaming jamoasi o'yinchilari zonada turishibdi ularga hech qayoqqa hozir harakat qilish ko'p harakat qilish shart emas Game Point jamoasi a'zolari ham yo'da 3 kishi bo'lib harakat qilishmoq. Oo, Helios holatida mana o'sha speedidan endi mana aktiv harakat ko'rmoqdamiz, lekin keyingisiga uje harakat qilish birozgina qiyinroq bo'ladi. Zona ham yemoqda. Oson emas, zonaga upet qiladimi yoki yo'q? Upet qiladi. Emrol upet qildi, lekin hozir bu yerda open fieldda yotishga majbur. Matrix agar ahamiyat beradigan bo'lsa, Everest Gaming behnok holatida aynen timingli zor bo'ldi çünkü hamma jamoa a'zolari bir-biriga qarshi fight qilayotgan vaziyatda bo'ldi lekin yo'q mana Ricky e'tibor berdi va Speedy'ni top 5 ga yuborib qo'ydi siz jamoasi o'yinchisi uchun bu GG. Xo'p, AUG jamoasi a'zolari Mat Ninja nok holatida Ninja'ni ko'tarib olish menimcha biroz yo'q mavjud buni imkoniyati AUG jamoasi a'zolarini Zona kimga beradi ko'ramiz. Everest Gaming'da ham birozgina qiyinchiliklar mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Game Point jamoasi a'zolari faqatgina Suzuki'ni yo'qotishgan. Bu o'yinni boshida bo'lgan edi esingizda bo'lsa agar. Rush hozir zonaga kirish bilan ovora Adikni debit ham qilib yuborishdi. Game Point jamoasi o'yinchilari Ricky hozir low HP da qolmoqda. Hisobligida 5 ta kill point mavjud. Azbulla hozir nima qila oladi bu vaziyatda? Smoke'la atıp koymakta. Yok, bol yapılıp gitti. AUG jamoasi a'zosi Sardar hazır. Everest Gaming'ni top 3'te. Top 3'ke yollab koymakta. Zona yok Game Point jamoasi a'zolarida. Lekin AUG'da ise bor. Nahot ki bu AUG jamoasidan birinci top 1 bo'ladi. Bu Super Weekend bosqichi o'yinlarimizda. Natijalari bilan bemalol maqtana olmaydigan jamoalardan biri hazır. Top 1'ni olishga juda ham yaqin turishda ajoyib pozitsion o'yinni ko'rsatishmoqda AUG jamoasi o'yinchilari Sardar shu zonada bo'lmasa-da hozir high groundda qolganini va nok qidirayotganini ko'rishimiz mumkin edi lekin Ricky bu yoqda
Shustriroq bo'lib chiqdi. Tezroq, tezkorroq bo'lib chiqdi va Sardorni nok holatiga keltirdi. Vaziyati 3-3. Game point va UG jamoasi a'zolari anonim nok holatida endi 3-3 bo'ldi. Anonim menimcha bu narsa yoqmadi unga. Tenglik bo'lishi. Ricky va Ferno hozir endi 3 kishiga qarshi UG jamoasining 3 ta o'yinchisiga qarshi qolishdi. Ko'ramiz nima qila oladi bu duo. Trash, Ninja va Matrix. Bilamiz bu jamoa o'yinchilari ham yaxshi harakatlana olishadi va individual tarzda o'yinlari yaxshi o'xshaydi. Tashmasam Beryl bilan MK turdi. Voo, Krasno holatida Ferno tomonidan nahotki hozir game point jamoasi o'yinchilari David ham qilib yuborishdi. Yana kuchlar tenglashtirildi. 2-2 fight. 7 ta hozir kill point game point jamoasi a'zolarida bor. AUG jamoasida esa nechtadir kill point bor. AUG jamoasida esa 5 ta kill point borligini ko'rishimiz mumkin. Biz etishimiz bilan bizga operatorlarimiz olib berishdi. Biz bemalol ko'rib olishimiz uchun aynan nechta kill point borligini va albatta hozir chatimizda yozib qoldirishingiz mumkin. Qaysi jamoa aynan top 1 ni qo'lga kiritadi? Albatta yozib qoldiringlar. Game point yoki AUG jamoasi duolari. AUG jamoasiga bu kerak bu top 1 chunki ular natijalar bo'yicha hozirda juda ham uniqa zo'r natijalarni qo'lga kiritishmayapti. Rikini payqadimi yoki yo'q Matrix? Matrix va Ninja hozir nima qila oladi bu vaziyatda? Game point jamoasi duosiga qarshi zonada turish turibdi Ferno. Ooo, Matrix sezib qolganini Fernoni nok holatiga keltirmoqda. Ricky bu yerda nima qila oladi? Bu birga juda ham yaqin turishibdi AUG jamoasi a'zolari. Ooo, Ricky! Ricky birinchi nok holatiga keltirmoqda. Ninja nima qila oladi bu vaziyatda? Nahotki Ricky'ni top 1'ni hozir ko'ramiz. Eshki qistirmoqda Ninja bekorga deb o'ylayman. Demich yo'q. Transportga o'tirib oldi Ninja, bu tubak bo'lib hozir. Yo'q, xato bu. Ninja smokechi kirib oldi, low HP'da qolmoqda. Ajoyib, ajoyib. Ricky hozir bu yerda top 1'ni qo'lga kiritmoqda. Game point jamoasi a'zolari super weekend bosqichimizdagi ikkinchi top 1, ya'ni ikkinchi super weekendimizda ikkinchi top 1ligini qo'lga kiritishmoqda. Eslatib o'tamiz, birinchi super weekend o'yinlarimizda ham ular aynan ikkita top 1ni qo'lga kiritishgan edi. Erangel kartasida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Aynan kecha mana esladim, oxirgi Miramarda top 1ni game point jamoasi egallashgan edi. Hozir ham mana birinchi kartadan boshlashdi game point jamoasi o'yinchilari top 1ni qo'lga kiritishni. Xo'p, bizada keyingi kartamiz Miramar kartasi. Bizdan uzoqlashmanglar. Albatta o'z fikringlarni birinchi kartamiz bo'yicha chatimizda yozib qoldiringlar. Kanalimizga obuna bo'lishni va o'sha kolokolchikni, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Biz bilan bo'linglar. 5 soniyadan keyin qaytamiz. The
I'm
Bizda Giro Ligamiz Super Weekend bosqichi o'yinlari ikkinchi Super Weekendimizni eslatib o'tamiz. Ikkinchi kartamiz oldidan sizlar bilan ko'rishib turamiz. Xo'p. Ikkinchi kun Super Weekendimiz o'yinlari oldidan hozir Doro ikkinchi kartasi oldidan o'z predict taxminiylarini ikkinchi karta uchun albatta izohda Doro chatimizda yozib qoldirishingiz mumkin. Chatimizda sizlar online o'sha live bo'lib bemalol o'z taxminingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Kim top 1 ni olishi va 200 ming so'm keyingi egasi kim bo'lishi haqida. Miramar kartamizda o'tgan o'sha kechagi o'yinlarimiz Miramar kartasida top 1 ni Game Point va Everest Gaming jamoasi a'zolari kiritishdi. O'sha birinchi Miramarda Everest Gaming, keyin esa Game Point jamoasi a'zolari top 1 larni qo'lga kiritishdi.
Oramız bu miramarımızda kim topbirni qo'lga kiritadi. Bizda ekranlaringizda ko'rib turganingizdek samolyotimiz parvoz etmoqda. Miramar uzra Montenuevo'dan boshlanmoqda. Ladriello ustidan o'tadi va Torre Ahmada tarafga qarab. Bu 100% yaxshi XS, XSG jamoasi a'zolariga, Energy jamoasi a'zolariga chunki ular water treatmentga tushadi. La Cabrera ga ham adashmasam Everest Gaming yoki yana qaysidir jamoa tushardi. ESG Valdelmar ga to'g'ri yo'l olishmoqda menimcha. Ularga qarshi yana bitta jamoa bor, bu Footix Family jamoasi a'zolari, ular yo'lda qolishmoqda va ularga qarshi yana bitta jamoa Game Esports jamoasi a'zolari bor. Menimcha bir-birligini ko'rishgandan keyin to'xtashdi bu jamoa a'zolari. Spot League 3'den Everest Gaming ise Chumacera deligini ko'rishimiz mumkin. Cast Shooters Momento Nuevo o'zgarmasdan qolmoqda. Spot League 721 jamoasi a'zolari ular ham o'z spotlariga qarab uchmoqda. Cast Shooters Al jamoasi a'zolari Picado ularga qarshi AKUK Gaming jamoasi a'zolari bundan oldingi kartamizda top 1 uchun fight qilgan jamoa va Rikiga clutch sifatida yopilib ketgan jamoa a'zolari bo'lishmoqda va ularga hozirgi bu kartamizda ham omad tilab qolamiz. Bu jamoadan albatta men top 1 ko'rgan bo'lardim. Energy jamoasini aytib o'tdik, spotlari qat va aynan o'sha spotga tushgan Undead Crow jamoasi a'zolari o'z spotlarida San Martinda, aynan bizda Miramarimizni o'sha chap burchak, chap pastki burchak qismida hozir fightlar ketma-ketligi kuzatilishi mumkin, lekin o'sha transport bilan muammo, ya'ni o'sha transport kamligi aynan bu pozitsiyada 3 ta jamoa uchun bu juda ham kam va shuni hisobiga menimcha jamoalar aynan transportlar spawn bo'ladigan pozitsiyalarga tushmaganini ko'rishimiz mumkin. Bu juda ham yomon. Footix Family jamoasi a'zolarida bitta ham transport yo'qligini hozirda ko'rmoqdamiz. Yoki bo'lsa ham hali o'tirishgani yo'q. Biz haqida ma'lumotga ega Maladoy u hozir o'qisdan nok holatiga keltirishi mumkin. Bestni ko'rib turibdi, nok holatiga keltiradimi? Menimcha harakat qilish kerak yo'q. Birozgina o'tta best o'zi shundoq ham hozir zabor chani orqasida ekan, riskovat qilib o'tirgani yo'q va yo'q. Biz nok holatida Maladoy tomonidan ko'ramiz nima qiladi. Nahotki kulakda David qiladi. Yoki shunchaki tezroq yugurish uchun. Bo'ldi mana. Endi DBS'de David Kula kaldı mı? Aynen. Game jamoası oyuncuları bundan aldığı kartamızda ham eslatib o'tamiz. O'sha spotda fight bilan çıkışken edi. O'sha Venetsiyada adashmasam ketma-ketiga. Oh! Eslatib o'tamiz. Aynen o'sha fightda ular Footix Family jamoası a'zolarini yopib yuborishgan edi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Aynan judayam chiroyli clutch amalga oshirilgan edi o'sha Game Esports jamoasi a'zosi tomonidan va hozirda birinchi yo'qotish bor aynan o'sha clutchni amalga oshirgan Game Esports jamoasi a'zolarida. Boramiz, kuzatamiz. Dalishi nima bo'ladi? Ya'ni kim aynan kimning qo'li ustun keladi bu fightlar ketma-ketligida? Savage, Maladoy, Force va Stalker. Vayne orqaroqqa qochmoqda, Xayishga qizdirilmoqda. Savage'dan shunchaki tekshirish jo'natilmoqda Xayishga. Buni menimcha Vayne bemalol eshitadi. Shahboz ham tortilib kelmoqda o'z jamoadoshiga yordam berish uchun, lekin birozgina uzoqda joylashgan va bunda ham o'sha ko'rib turganimizdek transport yo'q. Vayne'da esa Shlem 3-yu, lekin Bronik umuman yo'q. Qo'lida esa Yumpik bilan adashmayotgan bo'lsam Sayga. Saygaligi aniq-ku, lekin Yumpikmi? Yumpikda, Yumpik. Game Esports jamoasining 3-chi o'yinchisi Farux hozir transportda yordamga kelmoqda. O'z jamoadoshini birinchi Shahbozni oladi va keyin esa Vayne'ga harakat qiladi. Menimcha bu yerda bizda Picado degan fightni ikkinchi o'sha ekranlarni 10 pas burchagida ko'rishingiz mumkin. Bu fight uzoq bo'ladi va nihoyat AKUK Gaming jamoasi a'zolari aynan o'sha arenadan keyingi turadigan obshagalarni desa ham bo'ladi. Egallab olishdi. Odatda Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilariga ko'p distansiyani
berib yuborishgan edi o'z spotlarida. Farrux hozir zarjimni amalga oshirib ko'rdi. U yerda Shahboz ham borligini ko'rishimiz mumkin. Baladoy biroz pastroqqa ketgan. Uni ham ko'rmoqdamiz. Utix Family jamoasi a'zolari biroz buni endi orqaroqqa qochishmoqda. Kurtit qilishga harakat qilishadi. Ularda transport yo'q. Wayne hozir o'sha kutilmaganda hozir chiqib nok holatiga keltirish kerak, lekin uni payqab qolishligi ham mumkin. Force'ni ko'rmoqda. O, Stalker ekan bu. Stalker hozir ikkita o'yinchini nok holatiga keltirish mumkin. U yoqda Savage. Savage'ni nok holatiga keltirdi-yu, lekin keyin Wayne. Nima qila oladi Stalker? Yo'q. Nahotki stop yopar ketib qoldi. Nok holatiga kelmi? Yo'q. Yaxshi, Shahboz. Bu yoqda nok holatiga keltira oldi Shahbozni Stalker. Yopilib ketgan bo'lsa-da hozir minikda ulgurdi. Nok holatiga keltirishga Shahbozni ko'tarib olishga harakat qilinmoqda, lekin bu qanchalik samarali bo'ladi yoki yo'q. Qolamiz. Transportni hozir portlatib yuborishga harakat qilinmoqda. Shahboz nok holatiga keldi yana. Farrux dim otib qo'ygan ekan yaxshi. Menimcha qochishga harakat qilish kerak, lekin qochib ham qatga ham borardi. Chunki uni unga qarab 4 ta 5 xod yugurib ketmoqda. Farrux bu vaziyatda faqatgina o'sha dimda yashaydi. Nahotki yana Futix Family jamoasi a'zolari bu yoqda clutch bo'lib yopilib ketishligi mumkin. Yo'q, bu yoqda xayrishga juda yaxshi Shahboz va uning jamoadoshi tark etishdi bu kartamizni. Bundan oldingi kartada Futix Family'ni nima o'sha erta timinglarda game jamoasi o'yinchilari yopib yuborishgan bo'lsa, bu safar Futix Family jamoasi a'zolari ularni xuddi shunaqa yopib yuborishdi. Tushunarsiz va juda ham tushunarsiz fayt bo'ldi. Bunaqa split, bunaqa loot, bunaqa fayt. Albatta, shunaqa transportlasiz. Bitta o'yinchida transport bor. Bu unchalik ham katta impact, ya'ni foyda olib kelmaydi. Jamoaga ajoyib nok hozir. Wow! Ninja hozir ham kichkina bo'lgan o'yinchadan nok holatiga keltirmoqda. Mirni gap so'z bo'lishi mumkin emas. Men uje tasavvur ham qilardim, ting ting til deganini boshlariga. Ha, 13 hozir pozitsiyasini biladi. Ninja. Va balki uni ham nok holatiga keltirar. Futik bu yerda tomda Mirni ko'tarishga shoshilishmayapti. Lekin tezroq harakat qilish kerak, dacho bo'lishi mumkin. Wow, Swift ham nok holatida Matrix. Yaxshi, Futix ham nok holatida Ninja tomonidan. Akiuchi Gaming jamoasi o'yinchilari yaxshi harakat qilishmoqda va bu jamoani aynan Pikadudagi o'yini va nihoyat manda qanaqadir qiziqish va qaysidir ma'noda o'sha xursand ham qilmoqda bu o'yinligi. Pozitsion juda ham yaxshi o'ynashdi va Kasuters al jamoasi o'yinchilarini yopib yuborishga juda ham yaqin kelishmoqda. Crash nok holatida. Lekin menimcha u xavotirga o'rin yo'q, chunki bu yerda boshqa o'yinchilar ham bor. Sasuke yopib yuborishdi. Ortada lekin Kasuters jamoasi o'yinchilari Kasutersni CS jamoasi a'zolarini boshqa o'sha bitta tashkilotni desak bo'ladi. Boshqa tashkilotni boshqa jamoa hozir kirib kelish arafasida bu faytga endi ko'ramiz. Bitta nokni amalga oshirishdi, uni ko'tarib olishga juda ham yaqin. U ko'tarib ham olishdi. Endi bo'lib bu nokni ular berishmagan edi, buni Asad bergan edi. Buni hisobiga menimcha agressor faqatgina shu pozitsiyada qolishadi yoki zonaga harakat qilishadi. Zonadan tashqarida turgan jamoalarni ko'rishimiz mumkin. Everest Gaming Futix Family jamoasi a'zolari yana bir necha jamoalarni ko'rdik. Matrix nahotki Matrix hozirda yo'q. Matrix tomonga zarjimni amalga oshirgani yo'q. Shunchaki ma'lumotga ega bo'lib turibdi agressor o'z jamoasiga, Hayat va uning jamoadoshiga qarata zarjim manifest tomonidan to'chkada, lekin birozgina noaniq turiksi bor ekan, nimaga boshdan aytmadi. Uncha taymingni yo'qotmaslik uchun FP hozir chiroyli bo'lgan transportida McLarenda harakatlanmoqdaligini ko'rdingiz. 721 jamoasi a'zolari egallab turgan pozitsiya bilan tanishishingiz mumkin. FF hozir shu jamoadoshlaridan birozgina uzoqlashmoqda va ya'ni o'sha potensial keyingi pozitsiyani ham ko'rib qo'ymoqda. Game Point jamoasi o'yinchilari 3 kishiligini ko'rishimiz mumkin. Suzuki bundan oldingi kartamizda AFK edi, ya'ni suvda o'lib qoldi.
Bu kartamızda ise umuman kırmagan. Bu albatta kızık. Cema içi de kandaydır nizo bu. Çıkan mı yok ki? Çünkü ki kadar teknik nasozlik mi? Katta ihtimal bilen teknik nasozlik buluş gereği. Game point cemaası azaları da. Çünkü ki şu Suzuki benimce. Yo bu duradgen halat üstüye de uçup kalışı. Umumen. Lüboy oyuncu da bu duradgen halat. Set uçup kalışı şunun yokşaş. Vaziyatlar bugün buluşu mümkün. Hazır Sardar'ın kalıtı da bana hayat uşa CS cemaası azaları, kas şutur cemaası azaları aktif rak hareket kılışmakta ve Pablo not kalıtı kildirmakta oyuncuları. Enerji cemaası oyuncuları uşa üçlü bulup bitti pozisyonu gelip durgan game point cemaası azaları tamamen karar. Karar dur. Yani. Bunu Jonik olmakta hemen transport alış üçün kegeni de Sardar'ın kalıtı kildirişkenge okşaydı. Bu iki transporttan çürüp alış ya mı? Kızık var. Sardar'ını kotar alış hareket kılışladı. Lekin bu hata buluş mümkün. Ninja ham, Matrix ham bitti de. Smoke'nu alıştı, bitti de. Aruja'nı alıştı. Crazy Fox ise Hacienden'in bir ozu yok, bir ozumaz. Şeri gibi lan. Yeneken. O da high ground'larını ise Avalanche Camas'ı Minas tepesindeki high ground'larını Avalanche Camas'ı azalara egellep duruştu. Pablo yani bitti nok halatı. Sardar'ın da bit klibi var şimdi. Kint yok Crash nok halatı da. Buramız CS Camas'ı azalara ne kadar alışadı bu vaziyette. Aynen yani push ne amalga aşırı. Biz Vezda uzu yaklaşık kendi koşumuz mümkün. 3 get or fight amalga aşırıladı. Smoke'la atılgen. Lekin Smoke'la sıfatsız. Atılgenli koşumuz mümkün. Şunu kısabı ki benim için nok halatı iyi kettirilgen. Oyuncu ve David ham kılıp yuvarıldı desene Sardar'ın David kılıp yuvarıştı Avuk cevası atalardı da hazır nima kıla alardı Bunlar 3 kişi bulup def ne amalga aşırışladı mı yok ki yok Birinci cast shooters altki karşı acayip fight ne Spotu da borsa çıştı yeniden koramız İkinci level yani şu, cast shooters cevası azalarına karşı yaşa yaşa Matrix Zamanı karab Wow, ne kadar kimse kamaz için türkenle sezişken yok. Ninja'nı sezişti. Ve ne kadar iki sezişti. Aşkı masa azaları ikinci level'de asus ki preval buluşmaktı. Gastrutters ya masa azaları kuddu şu bitti taşkilat. Uzun yani Gastrutters el cemasını cemasını yapıp yuborgen azalarını Jack'i kıynap koyuşmaktı. Vaziyette. Takip tamamen. Zajim Allah aşkına maksud. Yaxşı zonanın yaxşı sımını egallab turibdi Universe jamoasi a'zolari ularni birozgina oxirroqlarida XS jamoasi o'yinchilari bor Game Point ham zonada ularga qarshi Avalan jamoasi ham bor zonada Qolgan jamoa a'zolari esa zonaga kirib olishligi kerak yoki zonadagi aynan pozitsiyalarni yaxshilash kerak Game Point jamoasi a'zolari ko'ramiz bitta pozitsiyada o'tirib def qila olmasliklari balki mumkin. Agar ularni pozitsiyalariga kimdir xavf solsa. Universe jamoasi a'zolarida transport bilan muammolar borligini ko'rishimiz mumkin. Shooter va Muhsin adashmasam bitta shu transportda harakatlanishga majbur bo'lishmoqda. 721 jamoasi a'zolari ham shu rotatsiyani boshlab yuborishgan shu pozitsiyani o'zgartirishni ma'lumot yozishni ya'ni informatsiyani Muhsin bilan o'sha bad boy ekan dropimiz bo'lmoqda vo ikkita nok holati rashir tomonidan yaxshi o'zi soladi ikkita nokni amalga oshirdi skarel bilan marshall hozir helesini nok holatiga keltirmoqda aynan bu fayt bizga qayoqda bo'layotgani ham qiziq albatta ikkita nokni David qilib yubormoqda endi Ramzes. Bu jamoaga 2 plus PTS. Lekin super ekan bosqichlarimizni eslatib o'tamiz. O'sha har bitta top 1 uchun sovrin jamg'armamiz ajratilgan 300 ming so'mdan. Jamoalar shuning uchun maksimal darajada yashashga va maksimal darajada balandroq top 1ni topni qo'lga kiritishga harakat qiladi. Elisni David ham qilib yubormoqda Marshall nok holatida, lekin Marshallni ko'tarish iloji bor. Admin bu yerda nima qila oladi ko'ramiz. Dalayla o'z jamoadoshlariga yordam berishga kelmoqda. Admin David ham qilib yubormoqda, sharob o'yini ham nok holatiga keltirmoqda. Mana o'sha dimsiz ko'tarishni qabli tomoni sharob o'yini hozir endi
bu vaziyatda skip qilishga majbur bo'lishmoqda Takashi, Admin va Artsayev. Admin ham o'z pozitsiyasini o'zgartirmoqda. Low HP de qoldirmoqda hozir Underscroll jamoa o'yinchisini. Buni qolib ketdi Admin, transportni portlatib yubormoqda. Rezo endi transportsiz qoldi. Adminga agar nok berishmaydigan bo'lsa hozir bu vaziyatda qiynaydi Admin. Arksayr nok holatida Adminga Arksayrga nok holatida keltirishdi. U Sharavoy zonadan Tachok Jonik nok holatida T21 jamoasi a'zolari buni amalga oshirishmoqda. CS jamoasi o'yinchilariga qarshi yana bitta fight. Crazy Fox uning jamoadoshlarida Manifest nok holatida Crazy Fox tomonidan yaxshi. Jonik va Manifest nok holatida lekin ko'rishimiz mumkin o'sha enerji jamoasi a'zolarida Jonikni ko'tarib olish birozgina qiyin va xavf ham bor. Proper hozir yo'q, CS jamoasi nahotki yopilib ketdi. Kind, Mi va yo'da CS jamoasi o'yinchilari bitta Hayeskiga tushib qolishdimi adashmayotgan bo'lsam. Jonik, David bo'lib ketdi. INT jamoasi o'yinchilarida ham qiyinchiliklar, XSG jamoasi o'yinchilari yana bitta kill point hisobligi yozib qo'yishdi-yu, lekin bu hozir qiyin vaziyatda qolishdi. Takashi hozir INT jamoasi o'yinchilari agressiyasiga qarshi qolmoqda. Riski David qildi-yu, lekin bilmadim. Oxiriga chekinib qo'ydi. Bu yerda o'yinchi borligini biladimi yoki yo'q, buni biz bilmaymiz. Riski eshitdimi yoki yo'q, bitta nuqta amalga oshirmoqda. Ikkinchi nuqta amalga oshira oladimi yoki yo'q, Takashi. Ruru hozir rahmat berish kerak, orqaroqqa qarab turib, o'ziga harakatlanish yendi. Harakatlanishni boshladi. 7 keltirdi. Behdan xato qaysi ma'noda o'tdi. Turib yub borish. Dalaylama hozir yo'da rotatsiyani amalga oshirayotganini ko'rdi 7 va shunchaki smoke ochilishidan oldin ham ketvordi bu pozitsiyadan. Tommini hozir urib yubordi. Sazan nima qila oladi bu vaziyatda? Har tomondan ishlashmoqda Sazan nok holatida. Jizov tomonidan teparog'ida Universe jamoasi a'zolari XS jamoasi o'yinchilariga qarshi ishlashmoqda. Minix.x Dalaylama nok holatida Tommi tomonidan Sazanni ko'tara olishadimi yoki yo'q? Dalaylamani David qilib yubordi Tommi, lekin qarshi hujum Jizov tomonidan Tommini nok holatiga keltirmoqda. Ajoyib tarzda hozir nok amalga oshirildi. Tommini ko'tara olishadimi yoki yo'q? Sazanni David ham qilib yuborishdi. Kishi harakatlanishga hozircha majbur XS jamoasi a'zolari. Undead Pro jamoasi o'yinchilari shunchaki distansiyani o'zida birozgina qiynab qo'yishmoqda XS jamoasi o'yinchilarini va majbur qilishmoqda. Crazy Fox Fernoni hozir karakterni holatga keltirmoqda. Chatimizda bu ajoyib rang-barang bo'lib paydo bo'ldi. Undead Pro jamoasi o'yinchilari hozir zonaga endi kirib kelish XS jamoasi o'yinchilariga shunchaki pushni amalga oshirishmoqda. Bek tushirib oldi Rezovni. Dalaylama hozir. Yo'q, Dalaylama emas. Bad Boy tomonidan Universe jamoasi o'yinchilari ajoyib tarzda hozir harakat qilishni boshlab yuborishdi. Kill pointlarni ishlashdi. Speedy bo'lsa, eh, meni teammatelarim deb o'zini o'zi, ya'ni personajiga qarab dot qo'yardi. Speedy bo'lsa, o'zi endi solo yashashga harakat qiladi. Game point jamoasi a'zolari 3 kishi bo'lib zonani o'rtasida turishdi. Bundan oldingi kartada ham xuddi shunaqa bo'lgan edi. Yana zonani o'rtasida, gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'sha aynan zonani o'rtasida bo'lib turishgani bulaga hozir yaxshi qo'l kelishi mumkin. Yana bitta top 1 ham balki olib kelar. Hasbulla va uning jamoadoshlari hozir nima qila olishadi bu yerda? Ularga qarshi T21 bir nechta o'yinchisi Abdulla nok holatida T21 o'yinchisi tomonidan ular qaysi ma'noda tenglashtirildi. 3-3 fight amalga oshirilishi mumkin. Yo'q, Rashidov 3-uchinchi o'yinchisi coverda turgan qo'shimcha to'rog'i T21 o'yinchisi Rashidov. Bachir nok holatida Everestni bilishgani yo'q. Rashidov hozir yordamga keladimi hatto jamoadoshlariga? Cover qilib berish kerak menimcha bu vaziyatda turib. Everest low HP'de qolmoqda. Bachirni David qilib yuborishdi. Crazy Fox yana bir bora hozir bu yerda Avalanche jamoasi o'yinchisini holatiga to'rog'i David holatiga keltirmoqda.
Nima qila oladi Ramzes, Rashid ham nok holatidaligini ko'rishimiz mumkin. Hazbullani umuman Universe jamoasi o'yinchisi Jazz nok holatiga keltirmoqda. Ama Speedy hozir yo'q kelishga harakat qiladi. Bad Boy birozgina zaxima o'xshagani yo'q. Everestni nok holatiga keltirmoqda. Ramzes. Hop, nima qila oladi? Bu vaziyatda shunchaki lootni amalga oshiradi. Zonaga harakat qilishni boshlab yuborish ham mumkin. Bu aynan Avalanche jamoasi o'yinchilari pozitsiyasiga hozir manifest o'zi bilmagan holda kelib qo'ymoqda. Avalanche jamoasi o'yinchilari shunchaki bitta pozitsiyada turishgan. Jonikni o'sha hozir Jonik tark etgan bu kartamizni. Manifest esa manifestni ham tark etgan. Jamoasi Bad Boy Everest Gaming jamoasi o'yinchilarini ham hozir lobbiga yuborib qo'ydi va Energy jamoasi o'yinchilari top 6da. Menimcha bu kartamizni top 1 uchun fight va Game Point va Universe jamoasi a'zolari o'rtasida ko'rgan bo'lar edim. Big Brain nokolatdi va uni debit ham qilib yubormoqda. Skipper o'z hisobiga kill pointlarni yozib qo'yishni boshlab yubordi ESG jamoasi a'zolari. Muhsin bu yerda har tomonni shunchaki chek qilmoqda. Zonaga kirib, yana ham o'z pozitsiyasini yaxshilab olish kerak. Nokla bo'lsa qarshi emas, sportda bo'lib harakatlanishmoqda. Muhsin bilan shooterda hali kill point yo'q, lekin Just bilan bo'lsa shunchaki har tomonga nok va debitlarni amalga oshirishmoqda. Qo'yishmoqda desam bo'ladi. Zonamizni ko'ramiz, aynan qaysi tomonga berib yuboradi. Avalanche jamoasi o'yinchilari zonada, aynan ularni pozitsiyalariga harakat qiladigan bo'lgan jamoa a'zolari ham menimcha Bad Boy'dan hozir zajim amalga oshirildi, lekin birozgina o'sha tekstura xalaqit berganini ko'rishimiz mumkin. Nima qila oladi bu yerda hozir? Ricky va uning jamoadoshlari zonaga kirib kelishligi kerak bo'ladi ular ham. Anonim hozir o'z jamoadoshlariga yaxshi qo'l berish kerak, lekin ahamiyat beramiz. Orqada Ramzes ham bor, Ramzesni ham unutish kerak emas. Ramzesda ma'lumot bor anonim bo'yicha. Menimcha qolgan jamoa a'zolari bo'yicha ham ma'lumot bor. Vaziyatni oxirigacha kutadi bu yerda. Ramzes zonaga ham kirib olish kerak nima bo'lgan taqdirda ham. Riki nok holatida xatolikka yo'l qo'ymoqda. Riki Muhsin ham nok holatida. Rikini qayishkaz g'odir bu ko'p narsani hal qildi. Aynan shunchaki bez razmen nok holatiga keltirgani yo'q bu Ramzes. Hozir Ramzes anonim hozir Bad Boy nok holatiga keltirmoqda. Ikkita nok mavjud. Game Point jamoasi a'zolarida esa faqatgina Fernoni ko'tarish imkoniyati bor. Ortada Ramzes ham bor. Ramzesni ham esdan chiqarish kerak emas va hozir hamma narsani hal qilib qo'yish mumkin. Game Point jamoasi uchun T21 jamoasi a'zosi Ramzes. Kuzatishda davom etamiz. Yaxshi qayish kuchdi anonim tomoniga va Fernoni nok holatiga keltirdi. Shooter gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yerda anonim tomonidan ham yaxshi qayish kuchdi. Lekin hech kim nok holatiga keltirgani yo'q. Universe jamoasi o'yinchilari bemalol bir-birini ko'tarib qolishdi. Anonim nima qila oladi bu vaziyatda? Yo'q. Hech nima qila olmaydi. Juda ham qiyin va ketishdi top 5 Game Point jamoasi o'yinchilari uchun yomon emas natija, chunki 3ta bo'lib harakatlanishdi. Bundan oldingi kartada ham 3ta bo'lib harakatlanishgan edi bu jamoa a'zolari. Baribir bitta o'yinchi yo'qligi ham albatta bilinadi. Frager va Kilopunch qodir, ular ham top 1 uchun harakat qilishadi. Ramzes sekin-sekin zonaga kirib qo'yibdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bitta o'zi solo yotmoqda. Justin nok holatiga keltirdi. Keyingi o'yinchini topa olmayapti. Juda ham qiyin bu. Yo'q. Bo'ldi. Qiyin, bu qiyin edi va Universe jamoasi o'yinchilarining hammasi ularda hammasi yaxshi. ESG jamoasi o'yinchilarini shunchaki qayishkalar bilan Frager va uning jamoadoshi yopib yuborishga juda ham yaqin turibdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. 7ta kill point bor. Frager o'z jamoadoshlarini oldinga yetaklamoqda. Saiga qo'lida 2ga 4 hozir fightni ko'ramiz. Frager va Kilopunch aynan bu vaziyatda nima qila oladi? Universe jamoasi o'yinchilari zonada, ular hech qayerda harakatlanishlari shart emas. Shunchaki zonada turib Avalanche jamoasi o'yinchilarini primativ qilishsa
kutib olishsa bo'ldi. Frager damage'ni qabul qilib oldi. Unga qarshi Bad Boy yana bo'lib o'tdi. Qaydaroqda turibdi Frager, damage bor. Yo'q, Fragerning o'zini holatiga keltirildi. Bad Boydan ajoyib bo'ldi. Hozir spray amalga oshirilganini ko'rishimiz mumkin. Bitta nok, shooterni ham nok holatiga keltirish mumkin. Low HP'da qolmoqdi. Shooter ham nok holatida, lekin ajoyib tarzda hozir hechga hammasini hal qilib qo'ydi va Universe jamoasi uchun bu top 1 ajoyib natija. Bovlarning hisoblarida 12 ta kill point top 1. Keyingi 300 ming Universe jamoasi a'zolariga bo'lmoqda. Top 2 ni avvalan jamoasi o'yinchilari yaxshi hozir fightni amalga oshirishdi. Lekin bu top 1 uchun yetarli emas. ESG va qolgan jamoa a'zolarini toplarini ko'rdinglar, aynan qaysi kim qanaqa topni topni egalladi. Natijalar bilan albatta sizlarni yana tanishtirib o'tamiz. Ikkinchi kartamizdan keyin natijalarni albatta bizga turnir jadvalini namoyish etishadi, uni ko'rib olamiz. Hozircha birozgina kichkinagina tanaffus. Sanuk kartasi oldidan kecha juda ham qiziq bo'lgan sanuk kartasi bugun yana xuddi shunaqa bo'ladi. Albatta o'z fikrlaringizni chatda yozib qoldirishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmanglar. We'll be right back.
Thank you.
Bizde de sanuk kartamız oldudan sıra bilan ko'rishib turibmiz. Şu Giro Ligamız, ikinci Super Weekendimiz, ikinci günü, üçüncü kartası start oldudan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, kechigi sanuk kartamızda Energy Gaming jamoasi a'zolari top 1 ni qo'lga kiritishgan edi. Bunisida kim top 1 ni qo'lga kiritishini albatta chatimizda live holatda yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlarni kuzatishingiz bo'yicha Sanok kartasida aynan qaysi jamoa top 1 ni qo'lga kiritadi? Hozircha men aynan bu musobaqada top 1 ni to'g'rirog'i sanok kartalarini ko'rishim bo'yicha hammasida bir xil nima deydi o'sha zonamiz roki bo'ldi. Ya'ni o'sha chap teparoq burchakka birinchi zonalarimiz o'ynadi. Bu qaysidir jamoa uchun qulay, bu qaysidir jamoa uchun qulay emas. Kechiga o'sha o'yin bo'yicha qani ko'ramiz. Jamoalar o'zlariga qanaqa xulosa qilishgan. Menimcha Super Weekend degan sanuk kartalari uchun jamoalar unaqa kuchli darajada tayyorlanishmaydi, chunki bor yo'g'i o'zi ikkita donagina sanuk kartasi bor. Bor bo'lib o'tdi. Grand final bosqichimizda sanuk kartasini umuman ko'rmasligimiz ham mumkin. Xo'p. Bu ma'lumotni albatta grand final o'yinlarimizdan oldin ham aytib berib o'tamiz. O'yinlar oldidan natijalarni albatta hozirgi kartamiz davomida ko'rsatib borishadi degan umiddamiz. Bizaga va eslatib o'taman, birinchi kartamizda top 1 ni qo'lga kiritgan jamoa o'sha Game Point jamoasi Rikkini klatchidan keyin top 1 ni qo'lga kiritishda 3 kishi bo'lib o'ynashligiga qaramasdan, ikkinchi kartamizda top 1 ni qo'lga kiritgan jamoa bu o'sha ko'rib o'tdik Universe jamoasi a'zolari. Adashmasam ular kecha ham top 1 ni qo'lga kiritishdimi yoki kiritishmadimi uni albatta o'tashni qilishimiz kerak, aniqlashimiz kerak. Va bizga sanuk kartamiz uzra uchayotgan samolyotimizni ko'rsatmoqda. Samolyotimiz bizada Tambang tomonidan boshlanib, Lakavi yoki Lakashi kim qanaqa o'qiydi. Shu spot aynan tomonga qarab uchmoqda. Game jamoasi o'yinchilari birinchi bo'lib samolyotimizni tark etishgan va Camp Alpha tomonga qarab uchishmoqda. Game Point esa kartamizda eng burchagiga qarab uchmoqda. Adashmasam endi 4 kishi bo'lib harakatlanishmoqda. XS jamoasi Bootcamp'da, Universe esa Finanda. Ularga qarshi Game jamoasi o'yinchilari bo'lishligi kerak edi, lekin aynan u fightni kecha yutqizgandan keyin, spotdagi fightni yutqizgandan keyin menimcha Game jamoasi o'yinchilari shunchaki skip qilishdi bu spotni. Kim Charlie oldi da fight AKUK Gaming jamoasi a'zolari Footix Family'ga qarshi ancha sanuk kartasida ham bitta fight ko'rardim deb o'ylovdim. Ya'ni o'sha Footix Family va shu butdan oldingi kim birinchi bo'lib ular bilan fight qilgan jamoa a'zolari Game jamoasi deb atashmayotgan bo'lsam, Game jamoasi o'yinchilari ikkita karta ketma-ket bir-biriga qarshi fight qilishdi. Va bizga natijalarni ko'rsatishmoqda. Mana ko'rib o'tayotganimizdek 81 PTS bilan birinchi kunimizda 2 top 1 ni qo'lga kiritgan Everest Gaming jamoasi a'zolari liderlik qilishmoqda. Top 2 da Xsiz Gaming jamoasi o'yinchilari. Bu ham albatta qiziq. Stalker hozir kutilmaganda Stalkerni qolatiga keltirdi. Footix Family'da yo'qotishlar. Team Universe top 3'de 58 PTS, Game Point top 4 53, 52 PTS bilan T21 Aggressors jamoasi o'yinchilari. Birozgina xavf solishmoqda Game Point jamoasi a'zolariga.
Energy Gaming bir dona yine top 1 bilan 50 PTS'de 6. oranına gelip duruşup da kalgan cemalarının neticelerini görüşünüz mümkün. Benim onlar orkaya kaytar kalesiyle tohtadı ben görüşüyle mümkün. Energy caması oyuncuları Resort Delegene görüşümüz mümkün. XSG ise Kampong spotunu loot kılışmakta. XSG caması oyuncuları şuna kovuzu her bitti kartanı burçe burçelerini loot kılışadı. XSG caması oyuncuları bunlar sabıdı. Super weekendlerimizden eğer sabledeyim bu şey. Yo 2'de yok ki 3'de top 1 ligi bor. Aman emas natija bu jamoa o'yinchilarida. Va Giro News kanali tomonidan bizga o'sha MVP'lar taqdim etilmoqda. Men sizlarga faytda birozgina kamroq bo'lgan paytda etib o'taman. Ikkinchi kartadan keyin MVP'lar ro'yxati o'sha ikkinchi kun bo'yicha bu eslatib o'tamiz. Bad Boy hisobida 7 kill, Universe jamoasi o'yinchisi 1-chi o'rinni egallab turibdi va xuddi shuncha kill Fraggerda Avalanche jamoasi o'yinchisi 7 kill point bor. Bu yerda aynan o'sha Bad Boyda yana bitta kill point bo'lishi mumkin. Hozir turibdi Matrixni holatiga keltirishlar yo'q. Mana u holatiga keltira oldi va debit ham qilib yubordi. Mana 8-chi kill point lekin qarshi ol mana senga qarshi knock just mana shu bemalol ko'tarib oladi bu yerda Bad Boyni. Matrix'ni Matrix dat yok bo'lmoqda. Rush'ni esa Crash esa o'z jamoadoshini loot qilib qo'ymoqda va tezroq smoke otib bagini olib turish kerak bu yerda. Hozir bagini ko'rishadigan bo'lsa, menimcha 100% ruin bo'ladi bu yerda. Bagini ruin qilib qo'yishadi. Swift va uning jamoadoshlari ular ham shu. Oo, Crash yaxshigina hozir hit pointlardan ketganini ko'rmoqdamiz. Bir donagina o'q ham hozir ko'p narsani hal qilib qo'yishi mumkin. Mana bu yerda aptechka qilishga ulgurib olish kerak. Muhsin yo'da orqaroqdan aylanmoqda va nok holatiga hozir keltira oladimi? Agar burchak ola olsa yaxshi. Yo'q, uni aptechka qilib oldi, ulgurdi va orqaroqqa qochmoqda. Crash mans qilib albatta qochmoqda. Biz MVP ro'yxatiga qaytamiz. Top 3da Ferno 4 kill point bilan, ESG jamoasi Ruzen u ham 4 kill point bilan Ferno'dan keyin turibdi. Qolgan jamoa a'zolarida Ferno, Ruzen, Ricky, Muhsin, Best hammasida 4 tadan kill point bor. Ikkinchi kartamizga kelib yaxshi natijalar albatta o'yinchilardan. Bizga esa alohida rahmat deb qolamiz. O'sha Giro News kanali bizga aynan o'sha MVP larni hisoblab chiqazib turishganiga. MVP lar bilan tanishib oldik. Endi kelinglar top 1 larni aynan kimlar qo'lga kiritganini. Birinchi super weekendimizda ham top 1 ni qo'lga kiritgan jamoalar bor edi. Ularni ham bir ro'y eslab o'tsa bo'ladi. Agar hozir topa olsak, mana shu Dark Power jamoasi o'yinchilari ikkinchi super weekend, birinchi super weekendimizni ikkinchi kunida ajoyib comeback'ni amalga oshirib 3 ta top 1 ni qo'lga kiritishgan edi. Bu yerda hozir 12 yana CS jamoasi o'yinchilari bilan uchrashib qolishmoqda agressorni. Agressor juda tez harakat qilmoqda. Menimcha birozgina ping borligini ko'rib turibmiz. O'z pozitsiyasini Jonik hozir bildirmadi. Maksimal darajada yo'q Jonik. Bemalol nok qiladigan vaziyatda hozir birozgina o'xshagani yo'q. Utik nok holatida Cash Shooters Al jamoasi o'yinchisi XSG o'yinchisi tomonidan Takashi to'g'rog'i tomonidan yoda bootcampdan chiqayotgan XSG jamoasi o'yinchilari ham bu pozitsiyaga birozgina o'sha e'tibor qaratishmoqda. Multif otdi Jonik, lekin u foydasiz. CS jamoasi o'yinchilari o'sha bitti kimpoundlarga qamalib qolishadigan bo'ldi. Qamalib olishdi. Katta. Energy jamoasi o'yinchilari katta split ishlab turishibdi. CS jamoasi o'yinchilari bu aynan kimpoundlarga kelib olishligi o'zlariga yaxshi ham yomon tomoni ham bor. Masalan, ma'noda endi tiqilib qolishdi. Hayeshkalar bilan qiynab qo'yish mumkin. Agar yaqinda bo'ladigan bo'lsa, masalan, mana Jonikda agar hozir hayeshkalar ko'p bo'lganda, oynalardan yoki eshiklardan otib tashlash mumkin edi hayeshkalarni. Bu albatta noqulayliklar olib keladi CS jamoasi o'yinchilariga. Takashi tomonga zajim amalga oshirildi. O'sha bizga o'ng tomon pastki burchagida ekraninglarni Cash Shooters Alt va yoda XSG jamoasi o'yinchilari fightini ko'rsatishmoqda. Asad A13 tut holatida uni debit ham qilib yubormoqda. Arksayr Cash Shooters Alt'da yo'qotishlar. Qarshi hujumga o'tishadimi yoki yo'q? Swift'ni ko'rdi adashmasam Arksayr.
Rezi Fox o'sha balandroqqa chiqishga harakat qilmoqda. Proper esa bu tog'ga 4ta tog'dan hozir turib olishgan. Bitta shu Jonik yaqinda turibdi CS jamoasiga. Qolgan pozitsiyalardan esa to'liqligicha hozir bu yerda kontrol. Lekin Crazy Fox esdan chiqarish kerak emas. Orqada bootcampda bu Pablo'ni nok holatiga keltirishi mumkin. Agressor ham bor. Bittada ikkitasini ham harakat qilmoqda. Qila oladimi yoki yo'q qildi ham hujumchidan nok holatiga keltirmoqda. Yo'q, manifest bu yerda yordam berib yuborganga o'xshaydi. Crazy Fox yaxshi, 2ta kill bor. Jonik bu yerda DPS'dan nima qilmoqchi? Juda ham qo'pol xato Jonikdan Zvezda hozir ajoyib tarzda nok holatiga keltirmoqda uni. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xatodan foydalana oldi. Kintmi hozir Proper'ga yaqinlashmoqda. Crazy Fox ko'ramiz. Bitta o'zi hozir clash namarga oshiradimi? Yo'q. Crazy Fox kecham kelishmadi, lekin Crazy Fox boya mana o'sha 3ta nok holatini nok holatiga keltirgan ekan CS jamoasi o'yinchilarini. Mana o'sha minus tomoni, ya'ni o'sha bitta compoundga qamalib olishdi. Yomon tomoni Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilari endigina XG'dan qutulganda endi Footix Family jamoasi a'zolariga tutilib qolishmoqda. Mir nok holatiga keltirgan edi Savage va uni David ham qilib yubormoqda. Force nok holatida Ricky tomonidan Game Point jamoasi o'yinchilari va nihoyat 4ta bo'lib o'ynashmoqda. Suzuki botda kirganini ko'rishimiz mumkin. Maladoy, Footix Family jamoasi a'zosi hozir nechta 2ta minus berishdi shu Footix Family jamoasi a'zolariga Game Point jamoasi o'yinchilari. Bitta katta split ushlab turishganini ko'rishimiz mumkin. Sevik kattaroq split ushlagan. Ricky bilmadim kimga qarab ishlamoqda u yerda. Tekstura borligini bildi. Savage o'zi to'la yashashga endi harakat qiladi. To'p bir olish maksimal darajada qiyin bo'ladi-yu, lekin harakat qilib ko'rishga arziydi. Bu aynan o'yinchidan professional yondashuv desa ham bo'ladi. Suzuki nok holatida endi Undead Crow jamoasi o'yinchilari Game Point'ga qarshilik ko'rsatishmoqda. High Ground'dan hozir Suzuki nok holatiga keltirishdi va David ham qilib yuborishdi. Game Point o'yinchilarida o'zi Suzuki siz o'ynashyotdi-yu. Va bu yerda bizda AKUKI Gaming jamoasi o'yinchilarini ko'rsatishmoqda. Crash hozir ko'tarib olishdi Crashni nok holatiga kelgan ekan. Warina hozir angarlarda turishibdi. AKUKI jamoasi o'yinchilari Adikni, Adik haqida ma'lumotga ega ninja. Bundan oldingi kartamizda bildik u o'sha ayimini trenirovka qilib olganini ajoyib tarzda o'sha Mirga nok holatini keltirgan edi kichkinagina oynadan, arenani oynasidan. Hozirda ham ajoyib mansni to'g'ri pikni amalga oshirmoqda, lekin zashim qiladigan odamni o'zi yo'q. Energy jamoasi o'yinchilarini bizga harakatlanishini ko'rsatishmoqda. Zonamizni ko'rishimiz mumkin. Hozir birozdan keyin keyingi zonamiz proki amalga oshiriladi. Zonamiz va qayoqqa, yo'q, shunchaki o'rtalashda hamma jamoa uchun shu ko'p jamoalar uchun bittida qulay zona bo'ldi menimcha. Ko'ramiz, bu vaziyatda nima qila oladi jamoalar? Kim bilan aynan fight qiladi? Avvalan jamoa o'yinchilari INT jamoa o'yinchilari bilan qo'shni turibdi. Ferno ham nok holatida, Rezo menimcha birozgina yodligidan chiqqan bu yerda. Shundoqqina tepaligida Undead Crow jamoasi o'yinchilari borligini Game Point jamoasi a'zolari bu yerda Energy o'zlariga kerak bo'lgan pozitsiyani egallab olishdi. XS jamoasi o'yinchilari bizda ko'rinmoqda. Tommy, Seven, Sadan va Speedy. Ularda hisoblarda hali adashmasam super weekend o'yinlarimizda top 1 yo'q. O'yinlar yo'q bu jamoa a'zolarida. Ramzes, hozir robotda hozir fight.
Devam etmekte. Nok halatı. Ruhu halatı da. So, close fight. Ramzes bu close fight ne? Yutkazıp koymakta. FP bitti. Nima qiladi? Rusher bilan nima qila oladi? Niqrog'i. Heyvaga qarshi. Heyva ko'tarmoqda o'yinchilar deb topish kerak uni. FP nahotki. Qaramadi ham skiper hozir bu yerda aptishka ham qilib oladi. Multif o'tib qo'yadi. Multif qanchalik yordam beradi unga? FP'ni o'zi damage qabul qilib oldi. Yo, hiç kanca, biraz yine noaniq otilgan, Rashid ko'tarib olmoqda yaxshi va vaziyatdan foydalanib Ramzesni ajoyib tarzda hozir vaziyatdan unumli foydalanishdi. Universe jamoasi a'zolari u yoqda, XS jamoasi o'yinchilarini nafotki, yo'q, yopib yuborishgani yo'q, fight qizg'in davom etmoqda bu yoqda. 721 jamoasi o'yinchilarini ham bir-ikkitini yo'qotishlar, XS jamoasi o'yinchilari yopib ketishdi. Ularni shunchaki Universe jamoasi o'yinchilari bir ketin o'yinchilarni yopib yuborishdi. T21 jamoasi o'yinchilari ham bu yerda aktiv defni amalga oshirishmoqda. Heyva nok holatida na Messi hozir ularga qarshi chiqish kerak. Killsi qilib oldi 3-chi o'yinchisi. Ikkita jamoada ham bittadan nok mavjud. Deyotgan joyimda Ramzes nok holatiga keltirildi. Rusher o'z jamoadoshini hozir ko'tarib olmoqda. Shooter hozir Crazy Fox tomonidan nok holatiga keltirildi. Hayeshka bilan. Messi'dan birozgina xato. Ramzesni ko'tarib olishga ulgurdi. Yana ko'tarib olishga berishmoqda. Eng qizig'i yana ko'tarib olishga berishmoqda. FP yana nok holatida. 21 jamoasi o'yinchilarini nok bo'lib chatatgani yo'q, buni nok qilib chatatgani yo'q. Underpro jamoasi o'yinchisi Marshall nok holatidan manifest tomonidan har tomonlama ishlashmoqda. Energy jamoasi o'yinchilari kimni ko'rsa, yoki ESG jamoasi o'yinchilari ham bor. Ular ham aktiv harakat qilishmoqda. U fightni 10 burchak pastda ko'rishingiz mumkin ekraningizni. T21 jamoasi o'yinchilari hozir bu fightni o'tkazishligiga yo'l qo'yishligi mumkin. Yopilib ketishdi. T21 jamoasi o'yinchilari ESG tomonidan yaxshi Dark Eclipse Gaming jamoasi o'yinchilari uyg'onishmoqda bu vaziyatda. Va sanuk kartasini endi ishonch bilan davom ettirishlik kerak. To'g'ri, bitta o'yinchini yo'qotishgan bo'lsa-da, menimcha bitta o'yinchini yoki faqatgina Ruzenni o'zi to'liq qoldimi? Nahotki Arxair ham hozir yo'da nok holatiga kelganini ko'rishimiz mumkin. Everest Gaming jamoasi o'yinchilari Waridagi o'sha angarlarni egallab olishmoqda. Savage o'zi solo hali ham uni yashamoqda. Unga qarshi Game eSports jamoasi a'zolari aynan o'sha bir-birini yopib yurgan, bir-bir bilan fight qilib yurgan jamoa a'zolari hozir sanuk kartasida va nihoyat uchrashib qolishdi. Lekin bu vaziyatda bir donagina Savage'ni o'zi qolgan. Qaramiz, Savage'ni payqashadimi yoki yo'q. Undercrow jamoasi o'yinchilari pozitsiyasini ko'rsatishmoqda. Game eSports jamoasi o'yinchisi aynan o'sha Vayne o'zi payishga qizimoqda. XLJ tomoniga yaxshi bo'lishi mumkin. Yo'q. Multif endi yaxshi otildi desa ham bo'ladi, agar yetib boradigan bo'lsa. Yetib borgani yo'q. XSG jamoasi o'yinchilari bir-birlarini ko'tarib olishga ulgurishdi. Endi to'liqligicha fight qilishadi Game eSports jamoasi o'yinchilari bilan. Arxair aptechkani ham urib ulgurdi. Orqasini chek qilmoqda Arxair. Unga yaqinroqda Game eSports jamoasi o'yinchilari bor, u haqida xabar bor. Helios nahotki hozir qo'pol xatoga yo'l qo'yadi. Bu toshlar orasida nahotki o'yinchi borligini sezmaslik mumkin. To'ro sezmaslik katta ehtimol bilan edi, lekin o'zi otib qo'ydi. Elis buni qaytadi. Yaxshi qayishki shag'boz tomonidan Farux. Yana bitta qayishki qizilmoqda. Nima? Nima qilyapti Farux? Elisni debit qilib yubordi. Shag'boz uni amalga oshirdi. Yana multif otilmoqda. Shag'boz tomoniga esa qayish. Ajoyib qayishka Takashi tomonidan endi Farux tomoniga. Bu ham ko'p narsani hal qilishi mumkin. Damage Takashidan xato, Takashidan xato. Bad boy nok holatida Underclock jamoasi o'yinchisi Sharov o'yinini amalga oshirmoqda. Takashi nima qila oladi? David qilib o'sha nok bo'lgan jamoa a'zosini qidirmoqda. Farux'ni ko'rdi, o'z jamoadoshini ko'tarishga o'tayotganini. Endi pushni amalga oshiradi. Ko'ramiz pushdan nima chiqadi. Bo'ldi, ko'tarib oldi, ko'tarib oldi deb o'ylaydi. Endi kech deb o'ylamoqda Takashi va shuni hisobiga push qilayotgani yo'q. ESG jamoasi o'yinchisi Ruzenni qolatdi Everest tomonidan.
Shahboz zonaga ulguradimi yoki yo'q? Ulgurishga ulguryapti. Inata jamoasi o'yinchisi Ruruni qoladida. XSG'da shunaqa qilib bitta donagini yo'qotish bo'ldi va bu o'yinchilar fightni skip qilishdi menimcha. Harakat qilish kerak tezroq. Vayni nahotki ko'rib turgan jamoadoshini ham oldinga chiqarib keltira olmadi. Birozgina kech harakat qildi va shuning hisobiga Gaming Sport jamoasi o'yinchisi yana bitta o'yinchi nok holatida. Hozir ikkinchisi ham nok holatiga kelishga juda ham yaqin turibdi. Molto otilmoqda va juda ham qiyin holatda Shahboz. Juda ham qaltis vaziyat. Oxiroq qochish kerak yoki yana nimadir qilish kerak Shahboz. Yonmoqda. Bo'ldi u ham nok holatida Gaming Sport jamoasi o'yinchilari shuna qilib o'z fightlarini yaxshi o'z hisoblariga yozdi. O'tishayotgan paytni shunchaki jamoa boshqa jamoa a'zolariga berib qo'yishmoqda. Smokla tashalgan Best Vayni'ni ko'tarishga harakat qilgan, lekin bitta qayishga ularni masalasini hal qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Universe jamoasi o'z a'zolari bu yerda to'rt bo'lib harakat qilishmoqda. Ularga qo'shnilik qilayotgan jamoa bu Energy jamoasi a'zolari. Underground zonani ichida Vayni yana nuqtalarga keldi va Game Sport jamoasi ularni yopib yuborishga XSG o'yinchilari yaxshi hisobligida 7 kill point bor. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ajoyib o'yin ko'rsatmoqda. Savage ham ketma-ket o'sha yopilib ketmoqda. Game Sport ketidan. Be hozir Sardor tomonga zajim amalga oshirildi. Sardor aptechkani qilish kerak. Avuk jamoasi o'yinchisi. Zonaga maksimal darajada Everest Gaming o'yinchilari bularni qo'ymaslikka harakat qiladi, lekin ularni o'zida ham aptechka yo'q. Everest Gaming jamoasi o'yinchilari chunki aptechka yo'qligi sababli to'rtta qizimizni tark etdi. Crazy Fox va uning jamoadoshlari hozir Avuk jamoasi o'yinchilarini endi qiynashmoqda. Yaxshi, 6 kill point hisobligida bor. Endi zonaga harakatlanish kerak. Ularga qarshi bundan oldingi kartamiz to'pirlari harakat qilishmoqda, ya'ni miramarimizni qirollari Universe jamoasi a'zolari. Ramaz nokolati ajoyib tarzda jonik nokolatiga keltirildi. Muhsin Nodir ajoyib harakat qilmoqda. Jamoa sardori nima qila oladi bu vaziyatda? Shooter zonaga kirib qolganini ko'rishimiz mumkin. Enerji jamoasi o'yinchilari juda ham oldi qattiq vaziyatda qolib ketishdi. Prokerni dabit qilib yuborishligi mumkin. Dabit qilib yubormoqda. Muhsin ajoyib zarbani amalga oshirdi. Pas xalatni kiyib oldi. Bu tanok kartasida juda ham qo'l keladi. Manifest ham yo'q bo'ldi. Enerji jamoasi o'yinchilari bizda top to'rda nahotki tark etishdi. Hozir 3 o'ynalmoqda. Yoki solo o'yinchi qatida qolib ketdimi? Ayishkala qizdirilmoqda, otildi. Anonim tomonga shooter. Gap so'z bo'lishi ham mumkin emas shooterga. Hozir Hayishkani ajoyib tarzda uloqtirdi. 2 kill point bor. Anonimni ajoyib tarzda dabit qilib yubordi. Rikki yordam bera olmadi. Rikkini ham nokolatga keltirmoqda. Shooter bu paytni shunchaki yutib bermoqda o'z jamoasiga. Ferno hozir qolmoqda. Oyoqda u yoqda. Ha, to'nikmas. Mana to'l jamoasi o'yinchilari 3 kishi bo'lib yashashayotgan ekan. Hozir rotatsiya chog'ida ikkita o'yinchini yo'qotishdi. Sharovoy o'zi solo qoladigan bo'ldi. Nima qila oladi Sharovoy? Ferno tomonga qayishga otildi. Fernoni qayishga sesa ko'p narsani hal qilish mumkin. Sharovoy low HPda qolmoqda. Ikkinchi qayishga hozir ko'p narsani hal qilish mumkin. Yo'q. Qayishga emas u, lekin Fernoni Yumpiga hal qildi. Va Universe jamoasi o'yinchilari ketma-ket keyingi to'p birini qo'lga kiritishadimi hozir? Juda ham yaqin turishibdi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bu Universe jamoasi uchun ketma-ket ikkinchi top 1. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ularning hisoblarida 7 ta, 10 ta, 11 ta kill point bilan buni oldingiz. 12 ta kill point bilan edi bunisi. 11 ta kill point bilan ajoyib stabil o'yin. Xuddi o'sha kechagi o'yinimizga o'xshaydi. Ya'ni o'sha Everest Gaming o'yinchilari birinchi, ikkinchi kartada top 1 ni qo'lga kiritishgan bo'lsa, bu jamoa esa ikkinchi, uchinchi kartamizda top 1 ni qo'lga kiritishmoqda. Eng qizig'i ularni oldinda yana ikkita karta kutib turibdi. Erangel Miramar kartalari. Erangel kartasida Erangel kartasigacha ham to'g'rirog'i birozgina kichkina tanaffus qilib olamiz va albatta sizlar bilan yana ko'rishib qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Bizde Giro Ligamız S2 eslatib o'tamiz. Bu ikinci super weekendimizni 4-chi kartasi oldidan sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Erangel kartasi bizni kutib turibdi. Undan keyin o'sha oxirgi kartamiz Miramar bo'ladi yana. Xo'p, natijalar bilan yana o'sha kartamiz davomida tanishib o'tamiz. Jamoalar juda ham o'zlarini yaxshi ko'rsatishmoqda. Hozirda aynan yaxshi formada bo'lib turgan Universe jamoasi a'zolari ikkita kartadan beri ketma-ket top 1 ni qo'liga kiritishmoqda. Birinchi kartani eslatib o'tamiz, o'sha Game Point jamoasi a'zolari ajoyib highlightdan keyin Ricky tomonidan top 1 ni qo'liga kiritishgan edi. Bu kartamizda hozir agar Erangel bo'ladigan bo'lsa, birinchi contestlar haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak, agar razlyotkamiz hozir pastdan tepaga bo'ladigan bo'lsa, Everest Gaming va Game Point jamoasi o'yinchilari hech uchrashib qolishmadi. Sasnovka ostrovida adashmayotgan bo'lsam, bu musobaqa davomida, lekin uchrashib qolish ihtimollari bor, chunki Sasnovkani o'zini Everest Gaming, Sasnovkani chap qismini esa Game Point jamoasi o'yinchilari loot qilishadi. Birozgina o'yinlari o'xshamayapti qaysir ma'noda Game Point jamoasi o'yinchilarini, chunki topga harakat qilishmoqda ikkita kartadan beri demoqchiman. Mana shu Sanuk bilan Miramarni nazarda tutmoqchiman. Topga yaqin kelishmoqdi-yu, lekin oxirgi fightlarga kelganda birozgina omad yetishmayapti. Lekin umumiy natijalarni oladigan bo'lsak, juda ham stabilni yaxshi natijalarni qo'lga kiritib kelishmoqda. Hop, ikkisiz jamoasi o'yinchilari super weekendlarimizda adashmasam hali bitta ham top 1 ni qo'liga kiritishgani yo'q va bizda va nihoyat kartamiz start olganini ko'rishimiz mumkin. Razlyotkamiz boshlanib ketgan, Severnidan boshlanadi, ya'ni tepadan pastga qarab uchmoqda samolyotimiz va pastga qarab Sosnovkaga qarab uchadi. Bemalol avvalan jamoasi o'yinchilari o'z spotlariga tezlik nima bir jamoasi o'yinchilari o'z spotlariga ya'ni rajokka qarab yo'l olishadi. Nima pachinkida universe jamoasi a'zolari tezlik nima bir bemalol dvinashki to'rovuli o'zi rajokka shunda ham tushib bo'lishadi. Pastdan tepaga bo'ladigan bo'lsa odatda dvinashki tushishadi, tepadan pastga bo'ladigan bo'lsa razlyotkamiz unda rajokka qarab tushadi. Energy jamoasi o'yinchilari Jarkiga qarab yo'l olishadi. XSG, Kameshki, Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilariga qarshi hozir Severnida fight bo'ladiganga o'xshaydi. U qaysi jamoa? Akuki Gaming mi nahotki? Yoki Dark Eclipse mi? Yo'q, Dark Eclipse endi chiqib ketishmoqda. Mana o'sha Milt tomonga qarab. Game Boy jamoasi o'yinchilari ham shu boshlab yuborishdi. Futix Family jamoasi o'yinchilari ekan. Ularda nok ham mavjud. Futik birinchi kill pointni o'z jamoasi uchun yozib qo'ymoqda. Bu spotda o'sha odatda loot qiladigan jamoa a'zolari hozirda bu yerda egallab turgan pozitsiyalarni ko'rishingiz mumkin va birinchi kill pointni o'z hisobligiga yozib bo'lishdi, ulgurishdi yozishga. Severnining katta qismini Cast Shooters Al jamoasi o'yinchilari egallab turishibdi. Savage'da faqatgina o'sha Drabash bilan Uzik bu ko'p narsani hal qilib qo'yishi mumkin. Bizga ajoyib tarzda hozir o'sha spotni ko'rsatib berishmoqda va jamoa a'zolari aynan qay tarzda turishganini. Savage, Force va Maloy endi 4 kishiga qarshi chiqishligi kerak bo'ladi. Bad Boy'ni hozir bosib ketmoqda Marshall. Universe jamoasi o'yinchilarida yo'qotishlar. Uni debit ham qilib yubordi. Qiziq aynan bu fight qayoqda bo'layotgani. Cast Shooters Alt'ni bilamiz. Bu spotga tushganlarni, o'zi umuman spotiga tushganlarni xatosini kutib
harakat qilishadi. Saç devam etmemiz. Milton hazır bizge namayış etişmaqda. Milton'da hem Hot Drop, yani AKUK Gaming ve Dark Eclipse Gaming jamoasi a'zolari ortasida Hot Drop amalga oshirilgan. Sonra Contest spotida. Bularda ham aktiv harakat yo'q. Sardor AKA hozir Ninja AKUK Gaming o'yinchisi hozir damage'da qabul qilib oldi. Speedy tomonidan nok holati ham keltirildi. Va nihoyat bu fight kicksiz jamoasi o'yinchilari ham aynan bu kartamizga kelib qo'shilishga qaror qilishdi va menimcha endi aktivroq harakat qilishsa kerak. Birozgina agressivroq o'yin uslubini tanlashmoqdaman balki. Maladoy bu hozir Futik aynan o'sha pozitsiyasini biladi. Futik o'z pozitsiyasini o'zgartirib xato qilgani yo'q. Agar Maladoyda hayishk bo'lgan taqdirda doğru o'sha Futikni o'ziga joylab qo'yish mumkin edi. Aytib o'tganimizdek, Cast Shooters al jamoasi o'yinchilari birozgina passiv o'yin ko'rsatadigan jamoa a'zolari unchaki xato kutishadi. Aynan shu XS o'yinchilari ham ko'rayotganingizdek, yo o'z spotlariga ketishdi yoki miltiga qarab harakatlanib kelishmoqda. AUK jamoasi o'yinchilari bittasi menimcha high ground'ni egallash maqsadida ketdi. Sizga INT jamoasi o'yinchilarini ko'rsatishmoqda. Konteynerlarni egallab turgan Matrix nok holatida Skipper tomonidan xato, bo'tta xato. Sardor va Crash endi duo bo'lib yashashga majbur bo'lishadi. Skipper nok holatiga keltirildi. Thompsondan uzoq distansiyadan hozir nok holati amalga oshirildi. Adik va uning jamoadoshlari o'sha aytib o'tganimizdek Sasnov posterini egallab turishibdi. Crash botni nima qila oladi? O'z jamoadoshi yoniga kelmoqda. Uni debit qilib yubormasliklari uchun Thompsonni hali hamon qo'lida. Unga qarshi Heva Thompsonni olib DBS'ni o'ziga oldi. Crash tezroq harakat qilish kerak yo'q. Botni Rugen aylanishga ulgurdi va bu uni xatosi. Sardor endi ko'ramiz nima qila oladi. Yana bu vaziyatda hayishga qizdirilmoqda. Bu Kempfauntni ikkinchi etajga otiladimi? Yo'q, bu foydasiz ikkinchi etajga otish, chunki ikkinchi etajda hech qanday o'yinchi yo'q. Hozir mana bunisi ajoyib tarzda uchishi mumkin, lekin oxirgi soniyalarda hozir o'zgartirib yubordi trayektoriyani. Endi mana yaxshi hayishga bo'lishi mumkin, lekin endi birinchi etajga 3 ta hayishgani ham 3 xil joyga otdi-ku, lekin taymlarda birozgina xatoliklar bo'ldi, kuzatildi. Yo'da birozgina aktivroq o'yinni boshlanib ketganiga o'xshaydi. Bizga ko'rsatishligi bilan Mir orqaga qochib oldi. Chunki fight ko'rmaylasalar degandek qilib. Mir bu nima qila oladi? Drabash qo'lida. Utant bilan voy, shuncha payt loot qilmasa nima qildim bo'lmaydi. Drabash bilan voy, yaxshi qayishga ajoyib tarzda uni uch tomondan otilmoqda. Savage'ni qoladida. Endi Mir shunni ham menimcha push qilmasa kerak. Menimcha Asad tomonidan kol kelmaguncha push qilib o'tirgani yo'q. Maladoy ajoyib tarzda hozir AKM bilan u holatga keltirdi. Bu yerda Maladoy endi solo yashaydi. Futix Family jamoasi o'yinchilari uzoq kutilmoqda. Bo'ldi, yopilib ketdi. Kasputer sal jamoasi o'yinchilari hisoblariga yana 4 kill pointni yo'qotishlarsiz hisoblariga yozib qo'yishmoqda. Game point jamoasi o'yinchilari endi sekin o'sha mostni egallashga harakat qilishmoqda. Ikkita o'yinchi o'sha Ricky bilan Skaris va Suzuki bo'lsa kerak. Ikkita balkalariga chiqib olishadi Sasovka mostini. Yana esa mana o'sha Ricky o'z default pozitsiyasida agar shu zona o'ynab beradigan bo'lsa u anonim bilan ekan. Hind kinolaridek ko'rsatib berishmoqda bizaga Rikkini. 2-3 ta rakursdan bitta joyga qarab Rikki xayol surib turibdi. Sardor AUK jamoasi o'yinchilari yopilib ketishdimi?
Yok ki bizden tark etmedim abi. Daşmasam Avuk cam olsa oyunculardan şey yok atışları bor. Evet. 14 da cama kalganı ya kara gendi şey. Avuk cam olsa hem zana tark yetişti. Bahçır bıttı mı? Ooo. Çamız. Çamız elbette. Agresor bunu kordu. Endi hantit kılıçtan başlaşadı. Rusher, Rusher ham kordu. Kul bor. Bu oyuncularda aynen düşer. Zvizda ve onun camadaşı. Bor ligi hakkıda. Efe tamamen zahim. Ve agresor nukhalatı. Zvizdan adam nukhalatı keltiriliş mümkün. Ooo. Judayam katta trouble hozir. CS jamoasi o'yinchilari uchun kill pointlarni Z720 to'g'ri otdi. 721 agressor jamoasi o'yinchilari hisobligi yozib qo'yishdi. Lotkani portlatib yubormoqda Efe. Lekin urgan jamoa a'zolari bu yerda emas. Endi Efe'ni o'zi o'tish kerak bu holatda. Ooo Takashi çürüp aldım. Yok lan. Transport portlayıp gitti. Faruk neyse çürüp al işte. Ortaya kaçmakta tüm tarafa game jamoasi oyuncuları. Ya da göbeğine bu pozisyonu duruşlarına biraz yine kutuşma geldi. Yani, uzun bu oyuncuların o akır gece kutladığım oyuncular. İlaç bozu upor gekelip indi utip gitemem de otken de. Üçlap kalışki hareket kaladı. Hayal sürüp durgan Ricky bir pasta anonimden hem aldın loot kılışke şey karupkanı aldı iki yaptı trup aldı ki Ramzı sam Britain dup acayip tarzda hazır oh kelle deşede Ramzı tamam sık sabı düştü kill point bak ve zorogi aynen anak maksibus eyle ne dedi 3 maksibus eyle Bakın hareket kılışıyla hemen git hafsiye kapalımız acayip skin şu turda Lot kege Oz cama sardarı Muhsin'le küsüptürgenle karşımız mümkün Rasa bad boyunu yok atışken Antes bolgen Undead Crow caması oyuncular tavanda mermiçe yok atılgen idi Ve bu ne kadar timingle de eğer Lot kede hareket kılışı vese Biraz yine keçra basıyam Bogen deyem Hatta ki İşte kaysır cema rotasyonu amal yavuşurup Tasopkanın bu kısmını egellep alışken bolardı Yok ki Otta most'ı skip kılıp adatta adatta Tasopkada oynaydıgan cemalı Yo most'ı skip kıladı değil mi? Ama işte Sudan otta digerlerini üçleşke hareket kıladı Çünkü Munikalı yeterli derecede Yani Suzuki turu geldi karşımız uyku Yani Ahmet Beri ile Game Point ceması oyuncuları rotasyonu ki Sonra game point jamoasi o'sha splitiga boqdim. Suzuki aynan o'sha suvdan keladiganlarni menimcha ko'rib kuzatib turibdi. Undead Crow jamoasi o'yinchilari egallab turgan pozitsiyasini ko'rishingiz mumkin. Katta rotatsiyani amalga oshirishgan bu aniq. Energy jamoasi o'yinchilari o'sha Dvinashki tomonlarga yaqinlashib kelishdi. Menimcha o'sha zonani chek qilishga Çağboz genuk amalga oshirildi Jonik tomonidan va endi push amalga oshiriladi. Inete jamoasi o'yinchilari ham shu lotkada harakatlanishmoqda. İkkita jamoa, ya'ni o'sha ikkitasi Cast Shooters Alt va Inete, Inete ham ekan, shuda jamoa ekan. Mana shu uchta jamoa bu yerda o'sha kechki timinglarda o'ynashmoqda. Siz jamoasi o'yinchilari ham mana shu lotkada o'tib olishgan Rahatı karab çünkü işte, Aynen Sasovkan orkasıgı utvalıştı manifest nok halatı da Enerji caması azaları game caması oyuncularına karşı yapıp yuvarşmakta ularını tezlik bilen top 10 tor Game caması oyuncuları için Crazy Fox onun camadaşları 3 kill point ki ege bölüp kalışmakta hazır Şimdi yoga otuşge hareket kılışadı. Lekin yada game point jamoasi a'zolari turishibdi.
Zonamızı koşmamız mümkün. King zonamız proke. Aynen kayakta böyle. Ooo. Asnovkamızda 10 tarafı yakarak. Kart shift amal göğüşürülmaktı. 10 tarafı pası yakarak. O da Ricky. Crazy Fox tamonga. Tajimle amal göğüşürülmaktı. Tapet kalıp koymakta Crazy Fox. Yeni kılığı teydi. Bu tapet kodgeni. Eğer nok halatı keltirgen de Ricky. Ricky ozu bu balkalanı manımcı. Oz hani kaç gemi oldu ya? Propis ki gemi şutki oldu gemi basık kere erik ki. Eğer zonu şutki verse ben 100 faiz şutte bulamadım. Erik ki neyse transportana bugün kalışken. Enerji camaza eğer şutla atışa diyen basa hazır. Tabi kalışlığı mümkün. Koramız. Az bulan hazır. Bachir korktuktu. Beymel alını kalete ikiltirişi mümkün. Kaçıp kalamayı diyen. Lekin bu oturgeni yok. Kızık kızık elbette. Belki işte transportu yokluğu üçündür. Çünkü bu seyem yakın rap yol için. Nuk haleti keltir almagani. Keltir almasligi sebep benimce. Atıp oturmagani. Enerji caması oyuncular hem zonaya kırık geçişke. Hareketini başlayıp yubarışken. Burası şu, Kaysar Mamad'ı turtla baygiydi. Mans'ın amal gavuşur. Oh, Ferno. Hazır bu da kaçışı mecbur bitti ozu bu pozisyonu üçley ol olmaydı. Lekin hazır fight. Ya da mukarrar enerji caması oyuncularga karşı. Ya Ferno bu da hazır bu pozisyonu skip kılışı mecbur. Ot kızıp yubarışı. Doğru abi verip yubarışı. Çünkü enerji caması oyuncuları son cihatıdan. Kuplik kılışı yatken edi aynen 3'e pozisyede. Uwe yani Undead Crow camansı oyuncuları nok halatı da XS Tommy tamamen. Enerji camansı oyuncuları şu ratatana hala hemen devam ettirmekte. Bizde bir yada highlight namayış etilmaqda Crazy Fox zamanıdan. İşte bunun aldığı sanıp kartası digi. Ses caması oyuncuları bu fight'ta hazır kuramız. Demek ki alışadı. Dead Crow caması oyuncuları karşı. Orkalarda şimdi noktada game point caması oyuncuları yan var. Dimli atılmakta. Bu kılıç ve ooo sazan. Hazır noktalatik geldirildi ve yapıp hem doğru debit hem kalıp yuvarıldı. O mitomandan atılıp atken smoke'le. Endpoint caması oyuncular korumasızlık için buldu. Kupra koyuldu. Double K. Tommy kolda MK gelmeştirip kullanıldı. XS Ricky'ye nok vermekte XS oyuncusu. 7'den acayip zarjim bölgeni bu anıq. XS G oyuncuları hazır. Kasım anadı yordamge gelişti CM boladı. XS oyuncuları ge. Larına şu, bu situasyadan çıkıp geçişleri ge yordam berişti. Lekin
o'zlariga tutilib qolishligi mumkin. Aynan XSG o'yinchilariga tutilib qolishligi mumkin. Seven o'sha pozitsiyada qolib ketdi. Tommy esa zonaga kirib oldi. Bir amallab yashashga majbur bo'ladi. Fragerni David qilib yubordi. Baker esa kelganini bagina portlatib yuborish vaqtida Fernando holatida va uni David ham qilib yuborishdi. Game point jamoasi o'yinchilari juda ham qiyinchilikka duch kelishmoqda. Fernando anonim duo endi yashashga majbur bo'lishadi. Gas shooters alt o'yinchilarini hozir zonada tutib o'tib qola oladi. Asad low HP da qolmoqda. Harakat qilishligi kerak. Bu yerda hozir endi transfer Uzik hozir futbol. Oo yo'q, ortadan umuman Sharavoy uni holatga keltirdi. Andet Crow nima qila oladi? Yo'q, yopilib ketishdi. Arksayer tomonidan Andet Crow jamoasi o'yinchilari Mirota Datyok bo'yotdi. Uni ko'rib oldik. Game point o'yinchilari hozir XS'ga pushni amalga oshirmoqda. Bu yerda bir donagina o'yinchi bor, Seven. Clutchni amalga oshirish mumkin albatta. Qayishga otilmoqda, ko'ramiz. Chap tomonimizda Ricky tomonidan ko'rsatilmoqda. Qayishga birozgina noaniq amalga oshirildi. Anonimga qarshi yo'da hozir manifest nok holatida Everest Gaming o'yinchi tomonidan nok holatida Seven. Tommy cover qilib bera olmadi. XSG o'yinchilar ham borligini ko'rsatib o'tdi. XS bu bitta nok. Game point yo'q, yopilib ketdi. Top 10 da bizni tark etdi. Top 11 da bizni tark etishmoqda Game point jamoasi o'yinchilari. Endi XSG ko'ramiz. XS Tommy'ga qarab hozir aktiv harakat qilishadimi yoki yo'q? Tommy'ni qidirishmoqda. Yo'da Energy Credit Box. ESG jamoat o'yinchilari zonamizda joylashgan split ushlab turishibdi. Tommy'ni payqashayotgani yo'q. O'tda o'tirishga majbur, to'roq yotishga majbur u. Jamoasi uchun harakat qilish kerak. T21 jamoasi o'yinchilari ham shu pozitsiyada turishgan edi. Endi birozgina manchi yaqinlashib, bir-birlarini ko'tarib zonaga harakat qilishligi kerak bo'ladi. Bachirning holatidaligini ko'rishimiz mumkin. Bachirni David qilib yubordi CS Kidmi. Ramzes endi nok holatida Jonik va uning jamoadoshlari hozir zonaga harakat qilishadimi? Helis nok holatiga keltirildi. Yaxshi, Jonik. Ramzes nima qila oladi bu vaziyatda? Esa to'da top 9 o'ynalmoqda hozir. Ringga fightlarga kelib, qaysi jamoa to'pni olishini ayni vaqti hozir chatimizda predict o'z taxminini yozib qoldirishini. Energy jamoasi o'yinchilari zonaga birin ketib kirib kelishga harakat qilishmoqda, lekin bu yerda aynan XS Gaming jamoasi o'yinchilari joylashgan. Ko'ramiz nima qila olishadi, bu pozitsiyada qola olishadimi yoki yo'q. Manifesto holatida Takashi tomonidan hayishga qizdirilmoqda. Takashi yaxshi harakat qilmoqda, lekin Takashini o'zi ham low HP da qolmoqda. Bu vaziyatda nima qila oladi? Hayishga otildi Takashi tomoniga. Nima qila oladi Jonik? Gol! Yaxshi manifest David qilib yuborildi. Crazy Fox ham nok holatida. XSG jamoat o'yinchilari o'z pozitsiyasini yaxshi def qilib ola olishmoqda. Jonik tomonga qarab push endi amalga oshirilmoqda XSG o'yinchilari tomonidan. O'rtadan hozir A13 kelmoqda. Bu yoqdan Tommy Energy jamoasi tomonidan hozir A13 kelmoqda. Bu yoqda close fight. Yo'qsa birinchi nok Takashin David qilib yubormoqda Jonik, lekin Jonikni o'zi ham nok holatida. Super Crazy Fox'ni ko'tarayotgani yo'q. Energy jamoasini yopib yuborishmoqda. XS Gaming jamoasi o'yinchilari dahshatli o'yinni ko'rsatishmoqda. Tommy ham yopilib ketdi. Bizni top 7 da tark etdi. 13 ta kill point XS Gaming jamoasi o'yinchilarida. Top 6 o'ynalmoqda endi. Dark Eplex Gaming jamoasi o'yinchilari tomonga qarab ishlashmoqda endi. Tinib tinchishayotgani yo'q XS Gaming jamoasi o'yinchilari. Ularga bitta hayishga uchib keldi va endi A13 haqida ma'lumotga ega. Bu jamoa o'yinchilari Big Brain, bu Avalanche jamoasi o'yinchilari solo yashayotganini ko'rishimiz mumkin. Yo'q, zona esa Everest Gamingni o'zlariga berishdi. Eslatib o'tamiz, ikkita kartamizdan beri top 1 ni qo'lga kiritayotgan jamoa Universe jamoasi o'yinchilari ham yashashmoqda, birozgina kamchilik bo'lsa-da. Katta ehtimol bilan bu yerda hozir Dark Eclipse United Gaming va XSG o'yinchilari birga davogarlik qilishmoqda desa ham bo'ladi. Skipperni shu payt David qilib yuborishdi. Muhsin nok holatida aynan o'sha Dark Eclipse Gaming jamoasi o'yinchilari tomonidan.
Zona gelirken hareketlenişliği kere, zona gelirken hareketleniş çağı da şu nok yok ki David bolup geçişi mümkün. Ana prop etadigan bo'lsa, o'yinchining qochishligi mumkin. Dark Eclipse Gaming jamoasi a'zolari Everest tomonga hozir to'xtashdi. Nima qila oladi bu yerda? Everest. Qaytada. Everest Gaming jamoasi o'yinchilari bittasini o'tib qoladida, menimcha bitta o'z solo qoldirdi. U bo'lsa Ruzen damage'larni qabul qilib oldi. Avvalan o'yinni yopib yubordi. Muhsin buni amalga oshirdi. Ruzenge yok endi bu Bardur'ni yaxshilab qapchib oldi Bardur'ga. Holatiga keltirish birozgina qiyin bo'ladi endi. Amazna Messi nok holatda Helios tomonidan ajoyib tarzda hozir ko'rib nok holatiga keltirmoqda. Yok Universe jamoasi a'zolari top to'g'rida bizni tark etishmoqda. XS Gaming buni amalga oshirishmoqda. Messi'ni David qilib yubormoqda Helios o'z hisobiga kill pointni navbatdagi kill pointni yozib qo'ymoqda 17 ta bu rekord natija. Helios ko'ramiz nima qila oladi. Everest Gaming jamoasi o'yinchisi solo a'zosi Adik ham yashamoqda bu yerda. Hamaz nima qila olishadi 17 ta kill point yig'ilgan. Bu musobaqamizda individual sovrinlar uchun harakat qilishlari mumkin. Bu natija bilan XS Gaming jamoasi o'yinchilari aynan o'sha to'birlar to'bir egallagan jamoa kill pointlar bo'yicha hisoblanadi. Hadik hozir o'zi solo yashashda davom etmoqda. XS Gaming o'yinchilari uni payqashadimi yoki yo'q? Hozircha Dark Eclipse Gaming jamoasi o'yinchilariga chalg'ishgan butunlay. Admin uni payqab qolishi mumkin hozir. Maksimal darajada yashay oldi deb o'ylayman. Mana yopib yuborishdi. Uni Helios payqadi. Endi 2-ga 4, 2-ga 3 adashmasam fight XS Gaming bilan da 2-ga 3. Lekin dispozitsiyada joylashgan Dark Eclipse Gaming jamoasi a'zolari low HP'da qoldirgandan keyin Helios close fight'ga shoshilmoqda. Ruzen qoladi Dark Tire tomonidan. Eyvana esa aynan egallab turgan pozitsiyasini bilishadi. Ayishga qizdirilmoqda. Helios ko'ramiz nima qila oladi. Yo'q, damage bor va nok holat yopib yuborish vaqti XS Gaming top 1 ni qo'liga kiritishdi bu vaziyatda. XS Gaming jamoasi a'zolari yaxshi top 1 ni qo'liga kiritishdi. 5-chi kartamizda ajoyib natijani qo'liga kiritishdi. To'g'ri, 4-chi kartamizda oldinda faqatgina Miramar kartasi qoldi. Super Weekend'imizni oxirgi kartasi. Eslatib o'tamiz, musobaqamiz ham oxirlab qoldi. Bundan keyin esa faqatgina grand final o'yinlari bir kun dam bo'ladi. Undan keyin esa 2 kun grand final o'yinlari bo'lib o'tadi. Bizdan uzoqlashmanglar, oxirgi Miramar kartamizda sizlar bilan uchrashguncha deb qolamiz. The number.
We'll be right back.
Giro Liga Super Weekend'imizin ikinci günü, ikinci Super Weekend'imizin yani ikinci günü oyunları o'z nihoyasiga yetadi deb turibdi. Oxirgi kartamiz oldidan biz sizlar turimiz Miramar kartasi oxirgi kartamiz bo'ladi. Bundan oldingi Miramar kartamizda Universe jamoasi a'zolari to'pini qo'lga kiritishgan edi. Hozirgi Erangilda ham yaxshi natija qo'lga kiritdi, top 4 yoki top 3ni. Va hozirda ko'ramiz. Stabil o'yin ko'ramiz bu jamoa a'zolaridan. Balki yana bitta top 1 bo'lar. Lekin top 1 uchun aynan Super Weekend'imizda ko'pchilik da'vogar bo'lib o'tdi. Lekin faqatgina o'sha Super Weekend o'yinlarimizda faqatgina o'sha top 1 ni qo'lga kiritgan jamoalar uchun sovrin jamg'armamiz bor, ya'ni o'sha 300 ming so'm ajratilinadi. İkide super weekendimiz bo'lgan bo'lsa 3 milyon 3 milyondan ikide super weekend uchun ajratilgan.
Va oldinda endi bizlarning eng qizig'i, ya'ni bu kartamizdan keyin bir kundam va undan keyingi kunda grand final o'yinlari bo'lib o'tadi. Grand final o'yinlarida esa sovrin jamg'armasi 10 million bo'ladi. 10 million sovrin jamg'armasi uchun jamoalar maksimal darajada harakat qilishadi deb o'ylayman va 1 million MVP MVP o'yinchilari uchun ajratilgan 4 million esa individual sovrinlar uchun, ya'ni faqatgina o'sha MVP eng ko'p kill qilgan jamoa o'yinchisi emas, balki o'sha har bir bosqichda eng ko'p o'sha killlarni bitta o'yin uchun killlarni qilgan jamoa a'zolari. Mana bizda samolyotimiz Miramar kartasi uzra uchayotganini hozir bir necha soniyalardan keyin ko'rib olasizlar. Impala tomonidan uchmoqda samolyotimiz. Ladriella tomoniga qarab. Birinchi bo'lib o'sha game point jamoasi o'yinchilari uchib chiqib ketishi kerak bu vaziyatda. Spotni tark etib. Biz ungacha bu yerda MVP 4 ta karta davomidagi MVP'larni tanishtirib o'tamiz. 4 ta karta davomida MVP'lar bo'lgan. Birinchisi top 1 da Arxire. XSG jamoasi o'yinchisi Bad Boy top 2 da Bad Boy. Universe jamoasi o'yinchisi XSG Admin 11 ta kill point bilan top 3ni egallab turibdi. Jamoalar o'z spotlariga yetib borishni davom ettirishmoqda. Ikkita jamoa o'yinchilari o'sha tepaga Campo Militar tarafga qarab uchishadi. Transportlarni hozir olish bilan ovora bo'lishmoqda o'yinchilar. XG pastga Puerto Paraisiga qarab tushganini ko'rishimiz mumkin. Birinchi zonamiz Proke esa chap tomon burchakda. Sen bo'ladi. Los Leones zonada o'sha Energy jamoasi a'zolari va Universe jamoasi a'zolari bitta spotda. T721 jamoasi a'zolari o'sha o'z default pozitsiyalarida, default spotlarida joylashgan, lekin ularga yaqinroqda ikkita jamoa ham ko'rinmoqda. INT jamoasi o'yinchilari Valle del Mar bitta game point jamoasi o'yinchilarining lootini ko'rsatishmoqda, amalga oshirayotganini. Bu jamoa a'zolari ham ajoyib o'yin ko'rsatishmoqda, ya'ni o'sha stabil kelishmoqdayu, lekin birozgina top 1 ga yetishmayapti. Ozgina omadli kelmayapti top 1 ni qo'lga kiritishga. Yana birinchi kartamiz o'sha nom top 1 ni qo'lga kiritishdi. Ikkinchi kartamizda o'sha ikkinchi kartamizda ham birozgina yetishmadi top 1 olishga. Uchinchi kartamizda esa Sanukda top 3 ni qo'lga kiritishdimi yo top 4 ni qo'lga kiritishdi, unda ham birozgina omad yetishgani yo'q. Va bizga streamimizda onlayn jadvalimiz faqatgina El Clasico'ni natijasini olib berishmoqda. Birinchi taym yakuniga yetishga oz vaqt qolmoqda va enerji demoqchiman Barcelona jamoasi hisobni ochishganini ko'rishimiz mumkin. 1-0 hisob. Matrix hozir nol qoladida. Cast Shooters Alt jamoasi o'yinchilaridan nahotki bizdagi Picado di fightni ko'rsatishmayapti. Picado'da har safargi garantirovanniy bitta fightimiz bor. O'sha Auk va Cast Shooters Alt jamoasi o'yinchilari, lekin jamoalarni ko'rsatishayotgani ham yaxshi. Aynan u fight bitta nok bo'lishiga ishonish kerak emas, chunki bitta nok qilib push qo'yadigan jamoalar emas. U yerda bir-birining xatosini kutib harakat qilishadi. Swift ham nok qoladi. Sardorga qarshi hozir nok amalga oshirilmoqda. Biz kill chat o'qiyamiz faqat. Crash nok holatida u yoqda bir-birlarga noklarni berib qolishdi. Crash hozir qarshi hujum. Putik ham nok holatida. Endi duoga qarshi duo qolmoqda. Ninja hozir nima qila oladi? Xato bo'lishi mumkin bu ninjadan. Yo'q, uni birozgina o'xshamadi. Zarbini damage qabul qilib oldi. Swiftni ko'tarmoqda bu vaziyatda. Nok holatida endi. A13 ham Mir endi o'z jamoadoshlarini ko'tarib olishga harakat qiladi u ham. Aynan shotda agar yopilib ketsa u ham. Hayishka yo'qmi? Bor ekan. Ninjada hayishka bor. Yaxshi hayishka uchib kelishi mumkin. Qizdirildi hayishka.
Agar to'g'ri otilsa hozir yo'q qizdirib yubordi. Birozgina qizdirib yubordi va endi Fast Shooters Al jamoasi o'yinchilari orqaroqqa va o'zlarining pozitsiyalarini o'zgartirishga ulgurishadi. Sardoram Datyok bu vaqtda adashmayotgan bo'lsam, Pablo'nun holatda Footix Family jamoasi a'zolari bilan paytga kirishgan kez jamoasi o'yinchilari. Ahmet bu vaziyatda bu fightni g'oliblari aynan kim bo'ladi? Kazinoda ikkita o'yinchi borligini ko'rishimiz mumkin. Matrix bilan Ninja hozir aynan o'sha pozitsiyaga qamalib qolishgan. XS Gaming jamoasi o'yinchilari turnir jadvalimiz bo'yicha 1-2 PTS bilan hozir to'pni egallab turibdi. Ajoyib natijani bundan oldin qo'lga kiritishdi. Savage hozir nok holatiga kelishi mumkin. Keltirildi ham. Birozgina o'sha Dimga ishonib yubordi bu o'yinchi. Team jamoasi o'yinchilari bu final bosqichida o'tamiz bu turnir jadvali haqida. Footix Family jamoasi o'yinchilari birozgina qiyinchilikda. Hozirgi vaqtda Stalker yaxshi rolni o'ynash mumkin bu fightda. Ключевой rolni. Uni pozitsiyasini lekin payqashdi. Hop. CS jamoasi o'yinchilari hozir bu yerda ko'tarishga berishmaydi Savage'ni. Ikkita nafasga juda ham qiyin ko'tarish. Fors tomonidan qayish qotildi, lekin noaniq. ESG Ruzen uni dabit qilib yuborishmoqda. Bu holat emas. Hozir Stalker bu yerda xavfli yurishni amalga oshirishmoqda. Bizga ikkinchi fightni olib berishmoqda. Ahamiyatli bo'lasiz. Avg jamoasi o'yinchilari fightini hozir ko'rsatishmoqda. Agressor hozir nok holatiga keltirish mumkin. Stalker'ni ham juda ham qo'pol xato Stalker tomonidan. Odatda 21 jamoasi a'zolari ham bu fightga qo'shilib kelishdi. Bilishadi, uzoq fight davom etadi bo'pti. Xatosini kutib oldi 13ni. Stalker jamoasi o'yinchilari yopilib ketishiga bir baqiya qolmoqda. Yopilib ketdi ham ajoyib deb amalga oshirishdi kazinoda. Stalker jamoadoshlarida esa bitta domina Stalker'ni uzoq qoldi. Yo'q, bu CS jamoasi o'yinchilari shunchaki pozitsion yaxshi o'ynashdi. Qarama-qarshi jamoa a'zolarini xatolarini kuta ola bilishdi. Hozir 21 jamoasi o'yinchilari endi bu kazinoni push qilishga harakat qilib ko'rishadi. O'tta Game va ESG jamoasi o'yinchilari fight hali ham davom etmoqda. Game Farrux nok holatiga keldi. Bir amallab keltirdi. Ninja nok holatida hozir. Matrix'dan endi hamma narsa hozir zavis qiladi. Hamma narsa unga bog'liq. Jamoasi yopilib ketadimi yoki harakat qiladimi? Yo'q, menimcha yopilib ketdi. T21 jamoasi o'yinchilari bunday vaziyatlarda kamdan kam xato qilishadi. Game eSports jamoasi o'yinchilari esa hozir Farruxni ko'tarib olishga harakat qilishmoqda. Game Torix shkiperda nahotki. Shkiper o'zi solo qolganini ko'rishimiz mumkin. Game eSports jamoasi o'yinchilari endi hozir maksimal darajada bu yerda safe'ga o'tib olishga transportlari bo'lsa, ancha daje pozitsiyani ham o'zgartirib olishligi mumkin. Chunki high groundda o'yinchi bo'lsa, ularga maksimal darajada qiyinchiliklar tug'dirishadi. To'g'rog'i tug'diradi. Bitta o'sha solo a'zo bo'lsa ham, agar high groundda bo'ladigan bo'lsa, qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Game eSports o'yinchilari hozirda natijalari zo'r deb ayta olmaymiz-ku, chunki top 1 ni qo'lga kiritishgani yo'q bu jamoa a'zolari super weekend o'yinlarimizda, lekin o'sha o'rta miyona natijani ko'rsata olishmoqda. Energy jamoasi Los Leonisdan chiqib o'sha zonani o'rtasiga kelib olishgan. Everest Gaming jamoasi o'yinchilari shundoqini o'sha spotlardan chiqmaydi deb turishibdi. INT jamoasi o'yinchilari bemalol hali ham o'sha zonalarda spotlarida. XS o'yinchilari endi zonadan tashqaridan kirib kelishadi, zonaga harakat qilishadi. Rotatsiyaga ahamiyat bering, Game Point va XSG rotatsiyasiga. Nanim Suzuki yo'da uchrashib qolish mumkin Arxair bilan. Va pozitsiya bo'yicha Avalanche jamoasi o'yinchilariga ham yaqin turishibdi Game Point o'yinchilari.
Hozir Everest Gaming va Undead Crow jamoasi a'zolari fightni boshlab yuborishgan. Rezo hozir nok holatida edi, debit qilib yuborishdi. High ground o'sha yana high ground egallab turibdi Everest Gaming jamoasi o'yinchilari. High ground'dagi jamoa ko'p narsani hal qilishi mumkin bir xil vaziyatlarda. Charoy va uning jamoadoshi o'zi qanaqa qilib bu vaziyatga kelib qolishgan? Hozir damage qabul qilib oldi. Charoy shuni hisobiga o'ta oldi boshqa pozitsiyaga. Everest Gaming o'yinchilari hozir aktivroq harakat qilishmoqda. Aynan o'sha Undead Crow jamoasi o'yinchilarini yopib yuborishga. Bu yerda aynan yaqin turgan Charoy faqat borligini ko'rishimiz mumkin. Uni nok ham qilishdi. Endi debit qilishga harakat qilishadi. Qolgan jamoa a'zolarini bilmaymiz. U Demerkelda ishlayotgan faqat bugun Crazy Fox'ni bizga namoyish etishmoqda. M24. Menimcha super weekendlarimiz bo'yicha faqatgina shu o'yinchi Demerkeldan foydalandi. T21 jamoasi transportga qaratilmoqda. Bugun holatini ko'rganimiz yo'q. M24 da esa 4X. T21 ikkita kill point bilan o'z yurishlarini davom ettirishmoqda. Bu jamoa a'zolarida ham ma'lumot o'rnida aytib o'ta olamiz. Unaqa ko'p super agentlarimiz ko'p yo'q. Misol, u Avalanche Fightsiz o'yinchilari fightini ko'ramiz. Shunchaki portlatib yuborishdi. Helios botga xatolik bo'lib kelib qoldi. Hisobiga endi nok bo'ldi va menimcha uni ko'tarib olish qiyin. Admin hozir Fraggerga qarama-qarshi nokni amalga oshirmoqda. Heliosni debit qilib yuborishdi. Fraggerni debit qilishga ulgurishmaydi. Takashi birozgina yaqinlashadimi yoki yo'q? Admin va Takashi hozir juda ham o'sha eski o'yinchilardan bo'lgan. CSG jamoasi a'zolari oldindan o'ynab keladi bu jamoa. A'zolari bir-biri bilan emas, o'sha qisqa xil jamoada boshlashgan. Va kartamizdagi jamoalar egallab turgan pozitsiyalarni ko'rishingiz mumkin. Siz jamoasi o'yinchilari va nihoyat shu zonaga kirib kelishdi. Adik nok holatida shooter tomonidan Everest Gaming jamoasi o'yinchilari navbatdagi fightni boshlab yuborishganligini ko'rmoqdamiz. Adikni debit qilib yuborishdi. Endi 3 kishi bo'lib harakat qilishadi Everest Gaming jamoasi o'yinchilari. Hozir Hazbulla ham damage qabul qilib oldi o'ziga. Everest ham nok holatida Jazz tomonidan Universe jamoasi o'yinchilari ajoyib hozir tarzda harakat qilishmoqda va Everest Gaming jamoasi o'yinchilarini qiyin holatda qoldirishmoqda. Yo'da INT va CS jamoasi o'yinchilari ham fightga kirishgan. BF tomonga zajim. Yo'da menimcha Hazbullani endi unutishdi. Holatda video transportda ketdi deb o'ylashdi. Endi pastda hozir ko'rib qolishdi. Hazbullani ko'rishyapti. Full open'dan yuribdi. Yo'q, ko'rishmadi. Uning jamoadoshi o'ziga juda ham ko'p e'tiborni tortdi. Va buni shunchaki skip qilishdi. Universe jamoasi a'zolari zonaga harakatlanishligi kerak, undan ko'rasi bu jamoa a'zolari shuni ma'qul deb bilishadi menimcha. Yo'da CS jamoasi o'yinchilarini egallab turgan pozitsiyalarni ko'rishimiz mumkin. Nahotki bizani zonamiz hozir qirg'oqda bo'lsa, shu Miramarda bitta qirg'oq bor. Yo, undan qaytanga chiqishmoqda INT jamoasi o'yinchilari. Mustdan o'tishda ehtiyotkorlik bilan o'tishga harakat qilishmoqda. Maqsuddan menimcha informatsiya, ma'lumot yetib kelgan. Bu yerda bitta o'zimiz emasmiz, bizani kutib turishibdi deb. Ajoyib perexod va CS jamoasi o'yinchilarini endi biz kuzatmoqdamiz. Zvezda bo'tdi hozir Mustni turishga harakat qilmoqda. T21 FNOK holatida Ricky tomonidan ko'ramiz. The fight boshlanganmi yoki shunchaki distansiyada bir-birligini siylab qo'yishmoqdami jamoalar? Riskga hozir suvga tushib ketmoqda.
Menimcha o'ylangan bo'lishi ham mumkin bu shooterni qoladi Jonik tomonidan kuzatishda davom etamiz bu fightni David ham qilib yuborishdi. Energy jamoasi a'zolari spotda uchrashmagan jamoalar hozir bu yerda pozitsiyalarda uchrashib qolishmoqda. CS jamoasi uchun o'z vizda o'z vaqtida hozir qaysir ma'noda tekshirmoqda. Agar tekshirib turadigan bo'lsa bu yerda riski chiqishini ko'rishi mumkin vizda. Ko'rdi menimcha. Riski yo'q, ko'ringani yo'q. Bagida hozir chiqmoqda. Riski shoshilish kerak emas suvdan chiqishga. Menimcha bu vaziyatda tark etish niyatida hozir bagisiga o'tirdi Zvezda. Yo'q, u birozgina orqaroqqa chekinib oldi. Admin yana bir bora Fraggerga nok holatiga keltirmoqda Fraggerni. Riski tomonidan Hayeshga qizdirilmoqda. Qani ko'ramiz qanchalik samarali bo'ladi bu. Hayeshga otildi. Endi aniq ma'lumotga ega bu jamoa a'zolari. Bu yerda o'yinchilar borligini bitta nokam amalga oshirishibdi. Zvezda bu yerda nima qila oladi ko'ramiz. Riskiga qarshi, riskini lekin agressor ham ko'rishi mumkin. Birozgina agar qaltiqroq harakat qilib qo'yadigan bo'lsa. Yana nok holati maxsus zonadan nok holati kelmoqda. Bizda dropimizni ko'rsatishmoqda. Auk bor. Birozgina teparoqqa chiqsa Zvezda ko'rishi mumkin riskini. Yo'q, riski o'sha low groundda turganini ko'rishimiz mumkin. Unda face hozir Muhsin yo'q. Face Zvezda tomonidan tushirib olindi. Bagidan endi ular maksimal darajada kutishadi bu vaziyatda. Qolgan jamoa a'zolarini, lekin riski bu yerda zonadaligini bilishmaydi. Zvezda birozgina o'sha risk amalga oshirib ko'rmoqda. Riskini bosib ketishga harakat qilanimi yoki yo'q, shunchaki baytmi bu? Riski hozir Zvezdani sal qolsa nok holatiga keltirardi. Lekin o'zi ham hilitsa qilish kerak. Low HP da qolgan. Yo'q, u zonadan o'lib qolmoqda. Endi jamoalar zonadan qaytishda 13. Bad boy bitta donagina o'yinchini yo'qotishgan shooter. Bir jamoalar qolmoqda. Rusher transportda tushib ketgan holatda nok holatiga kelmoqda. Arksayer PD tomonidan Rusherni esa manifest o'z hisobiga kill point sifatida yozib qo'ymoqda. Bad boy ham nok holatida u yoqda F tomonidan Speedy XS XSG jamoat o'yinchilariga qarshi fightni boshlab yuborishgan. Admin va Takashi duosi qoldi XS o'yinchilariga qarshi. Karak va Skarel borligini ko'rishimiz mumkin adminda. Ramzesni hozir nok holatiga keltirib debit qilib yubormoqda Jonik. Energy Gaming jamoasi a'zosi GP Ferno nok holatida Hazbulla tomonidan. Bu yerda aynan bu fightda hozir Universe jamoasi a'zolari 2-1 splitda turishibdi. Ularga qarshi Energy jamoasi a'zolari Jonik hozir manifestni xatosi bo'lib hozir nok holatiga kelib qolmoqda. Buni Universe jamoasi o'yinchilari bilishadimi yoki yo'q? Menimcha u haqida ma'lumotligi yo'q. Hozir birozgina Gli ham vaziyat bo'ldi. Jonik yarim HP'si ketdi. Proper esa nok holatiga kelishi mumkin edi. Sal qolganda Jonik hozir xato bo'lib, Proper ham nok holatida Universe jamoasi a'zolari ajoyib defni amalga oshirishmoqda. Ya'ni o'z pozitsiyalarini himoya qila olishmoqda. Crazy Fox hozir shuncha olgan uglini bitta otib qo'yib bildirib qo'ydi. Endi maksimal darajada hozir jamoasi uchun harakat qiladi. Suzuki hozir distansiyada payqab qoldi. Suzuki yo'q. Tomonga otildi-yu, lekin tekstura borligini ko'rishimiz mumkin. Roperni ko'tarib olishdi. Roperni ko'tarib olishdi. 2-3 endi fight davom etadi. Umuman bu pozitsiyadan menimcha ketgan ham ma'qul, chunki zonani bir burchagi bu jamoalar bir-biriga umuman kerak emas bo'lgan fight. Manifest harakat qilish kerak, zona yiydi baribir. Yo'q, zona to'xtadi. Uni to'xtadi. Otta Proper juda ham qo'pol xatoni qilmoqda. Shunchaki smokega kirib keldi. Manifest u yerda nima qila oladi? Manifest faqatgina nok bo'la oladi bu vaziyatda. Chunki juda qiyin holatda qolgan.
Reddy Fox hiç mi kala olmadı? Ve Turgu 3 fight'da Universe caması azaları yapıp yubarışmakta Energy Gaming caması azalarına gapsız buluşu mümkün ama soplarda 5'li kill point mevcut. Bad Boy xüsabıda 2'de Just xüsabıda 2'de Shooter xüsabıda ise 1'de kill point. Yaxşı. Bu cami azaları bilemez. Ham pushni ham defni amalga oshirishi oladigan jamoa, ya'ni hozir ko'rib uni bilib qoldik. Ajoyib tarzda hozir o'z pozitsiyalarini yutib ola olishdi. 721 jamoasi a'zolari yashashmoqda duo bo'lib Bachir va Efe. Zonada hali ham joylashgan anonim nok holatida Hazbulla tomonidan yo'q, anonim vabchi bizani menimcha nok bo'lib tarkam etdi bu kartamizni. Universe jamoasi a'zolari hozir super weekendimizni oxirgi kartasida yana o'sha shiddat bilan oldinga borishmoqda. Just, Muhsin va Bad Boy to'p birga yana bir bora harakat qilib ko'rishadi. Eslatib o'tamiz, bu super weekendlarimizda eng ko'p hozir to'p birni qo'liga kiritgan jamoalardan bittasi bo'lib turishibdi. Muhsin afsuski hozir nok holatida Bachir tomonidan David ham qilib yuborildi. Endi T21 jamoasi o'yinchilari yaxshi defni amalga oshirishmoqda. Hozircha o'z pozitsiyalarini 2 kishi bo'lishga qaramasdan yaxshi himoya qila olishmoqda. Keyin eSports jamoasi o'yinchilari haqida ma'lumot bor. XS nahotki top 1 ni qo'liga kirita olishadi bo'ldi. Top 1 agar qo'liga kiritsa, bu jamoa a'zolarida hozir avvalan jamoa o'yinchilari 3 kishi bo'lib orqadan chiqib kelishmoqda XS jamoa o'yinchilarida. Juda ham qiyin holatda qolib ketishgan. Sazan low HP da qolgan. Smoke otilib qo'yildi. Sazan puf knock 7 ni David qilib yuborishdi. Sazan knock holatida XS jamoasi o'yinchilari o'sha super weekendda bitta top 1 ni qo'lga kiritishadi kamida deb o'ylagan edim. Lekin hozir duo qolishmoqda. Duo endi hozir birozgina qiyinroq bo'ladi. Orqada team bo'ladi. Avalanche jamoasi o'yinchilari o'ng qo'llarda shunday qarang. Game Sports jamoasi o'yinchilari qaysiniki hozir Speedy knock qildi. Tommy esa damage qilib yubordi. Ajoyib tarzda ishlashdi. Jamoaviy o'yin ko'rdik. Duo ko'ryapmiz. Solniklarni ko'ryapmiz. Yana duo bor. Chiqilib hamyoda duo solo yashab yotdi. Faqatgina Avalanche jamoasi o'yinchilari to'rtta bo'lib harakatlanishmoqda. Ko'ramiz, shunga yarasha top 1 ni qo'lga kirita olishadimi yoki yo'q Avalanche jamoasi o'yinchilari yoki shunchaki xatoga yo'l qo'yib yopilib ketishadimi? Kuzatishda davom etamiz. XS jamoasi o'yinchilari Tommy va Speedy hisobida 2 ta 1 kill point, umumiy 3 ta kill pointligi mavjud. Bundan oldin eslatib o'tamiz, o'sha XSG jamoasi o'yinchilari 20 ta kill point bilan to'pni qo'lga kiritgan, bu absolyut rekord hisoblanadi. Suzuki'ni holatida Suzuki'ni David ham qilib yuborishdi. Buni Hazbulla amalga oshirdi. Bitti donigina game point jamoasi a'zosi qoldi. Bu ham bo'lsa Ricky Big Brain nok holatida hayishga qizdirilmoqda Big Brain tomoniga. David qilib yuboradi aynan shu hayishga manimcha. Big Brain Game Sports jamoasi o'yinchilariga qarata hozir hayish qila otilmoqda. T21 dan ajoyib tarzda Bob hozir nok holatiga keltirmoqda. Farrux tomoniga ham hayishga otildi. Hayishga yoki Molotov edi bu. Speedy hozir agressor tomonidan nok holatiga keltirilganini ko'rishimiz mumkin. Efe nima qila oladi bu yerda? Tommy ham bu yerda nima qila oladi? Chunki o'zi qolgan yo'q. Agar ikkita jamoa sardorlari uchrashib qolishganda mashaqa bir-biriga o'q qo'yishadi. Avalanche jamoasi a'zolari hozir ikkita cast shooter, ikkita T21 jamoasi o'yinchilariga qarshi qolishgan. Top to'g'ri o'ynalmoqda. Just hozir yo'da Rikkini yopib yubordi va Game Point jamoasi o'yinchilari top 5 da menimcha. T721 jamoasi o'yinchilari duo qolishganiga qaramasdan hali hamon yashashmoqda. Cast Shooters esa ular ham duo qolishgan, lekin katta oraligidagi farq, ya'ni o'sha Rastayan yana nazarda tutyapman. Universe jamoasi o'yinchilari ham duo yashashmoqda. Bu ikki duo Just va Bad Boy ajoyib o'yin ko'rsata olishlarini bilamiz. Avalanche jamoasi o'yinchilari ham harakat qilishmoqda.
to'rtta bo'lib harakat qilishmoqda to'p birga. Harakat bu jamoa a'zolarida. Ko'ramiz, aynan kim to'p birni qo'lga kiritadi. O'rtada Cast Shooters jamoasi o'yinchilari borligini ko'rishimiz mumkin. Otta ehtimol bilan bu postda Avalanche jamoasi o'yinchilari zonaga kirib kelishligi kerak bo'ladi va aynan o'shanda hozir yo'qotishlar bo'lishi mumkin bu jamoa a'zolarida. To'rtta bo'lib yashashmoqdayu, lekin smoklar tashab hozir zonaga harakatlanishligi kerak. Eng qizig'i o'sha zonada